manga yaqinlashayotgan bitta galaktika bor bu bo andromeda mana qarang qanaqa katastrofik hodisalarni odamzod kuzatib boshladi qanaqa qilib bu narsani bilasizlar sizlar u narsani ko'rmagansizlarku m borib kelgansizlarmi u yoqqa biza kosmosni elektromagnit to'lqinlar orqali kuzatganmiz o'zi butun koinotni e, besh foizini tashkil qilar ekan qolgani to'rt mana masalan bizani quyoshimiz hozir bizani galaktikamizni markaziga nisbatan ikki yuz o'ttiz kilometr sekund tezligi bilan harakatlanyapti mm -hmm. o'sha eynshteyn nima uchun mashhur bo'lgan faqat nisbiylik nazariyasi kelyapti boshimga eynshteyn aytgan ungacha vaqtni o'zi bo'lmagan bu to'rt o'lchamlik bizani koinotimiz har doim bo'lmagan bor yo'g'i yigirma sakkiz ming yilda keladi bor yo'g'i mm -hmm. bor yo'g'i <laughs> <Ba> <Ha. laughs> kecha shu aytib berayotgandim o'tgan kuni starshib qo'ndiku ya'ni mexazilla mexanik qo'li raketani ushlay oldi qaytib kelayotganini internetga shu narsani qo'ysam odamlar ko'pchilik xursandchilik bilan qabul qildi buni juda yam ko'p odam xursand bo'ldi hayratlandi zavqlandi lekin ba'zi bir odamlar pessimistik qarashlarni ko'rsatishdi ya'ni o'zbekistonliklar ko'pchiligi yozib ketyapti biz yangi pog'onaga erishdik demang ular erishishdi deb ayting chunki o'zbekistonga uni foydasi tegmaydi deb aytishyapti jahlim chiqib ularga stories ham yozib berdim videoda aytdim mana masalan internet telefon ei barcha texnologiyalar sizlarga yetib kelganku kə, buni ham natijasi bizaga yetib keladi to'g'rimi va masalan o'ziz aytganigizdek shu raketalarni bemalol yerga qo'ngani bu degani biz endi mana shu raketalarni u yoqqa bu yoqqa qatnab yurish uchun ishlata olamiz va masalan oyni kolonizatsiyasini boshlashimiz mumkin nima deb o'ylaysiz yo bu avvalambor assalom hamma tinglovchilarga man mana shu Uh, studiyada bo'lishimdan bag'oyat xursandman mana shu yerga ah, man. yana bir marta chaqirganlaringizdan ah, man juda xursandman и bitta narsani aytmoqchiman mana shu odamlar so'rashi mumkinda oldin ham shattle degan anaqa bor edi shattle uh, nechi marta qo'ndi yana uchdi nimaga hozir qaytadan qo'nsa xursand bo'lyapsizlar o'sha paytda ham xursand bo'lgankusizlar deyaptida nima o'zgardi o'sha o'shaga nisbatan deyaptida endi o'sha shatlni oldiga qo'yilgan vazifalar buni vazifalari umuman tubdan boshqa hozir biza nima uchun buni oti starship ship nomiga qarashimiz kerakda star degani yulduz bu shipi kema yulduzga uchadigan kema deb qo'yyapti nomini bu buni asosiy anaqasi yutug'i shunda bo'lyaptiki siz anaqaga kosmosga chiqarayotgan yukni narxi mana masalan hozirgi starship kemasi bilan boshlagandan boshlab anaqa kosmosga chiqayotgan bir kilo yukni narxi yuz dollarga tushdi hmm. A bu hozirgi e, ishlatilayotgan kemada bu o'ttiz ming qirq ming ellik ming yo uch ming qimmat bo'lgan juda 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 oltindan qimmatda oltindan ham qimmat narxlar bo'lgan oldin bo'lgan hozir bu anaqa narxini o'ttiz qirq ellik barobar bir kilo yukni chiqarish ehtimolini tushirdi chunki logistika paydo bo'ldi bu logistika birinchi masala endi ikkinchi masala mana masalan o'sha hozirgi starshipni hajmi hajmi desak o'sha yuz tonna yukni chiqarishi mumkin yuz tonna yukni chiqardi degani bu nima to'g'risida davlat beradi o'sha kosmik kemani radiusi to'q diametri to'qqiz metr mm -hmm. balandligi ellik metr mm -hmm. tasavvur qiling bu qancha masalan aqalar bilan bizani ko'p etajli bino bilan taqqoslasangiz bu undan kattaroq binoda mm -hmm. <laughs> juda katta unaqaga fazaga ega ichida bemalol bemaloln narsa to'ldirib yuz tonna chiqyaptide mm -hmm. endi bitta odamni chiqarsangiz unaqa skafandri bilan birga yuz kilogramm bo'lsin endi unga qo'shimcha yana to'qqiz yuz kilogram yashashi uchun narsalar chiqarsangiz bo'ladi bu degani bizani chiqargan starshipda yuz kishidan iborat kemani biza anaqa oyga bemalol yuboramiz bemalol yuborishimiz mumkin ya'ni bu birinchi afzalligi afzalligi shundaki biza kosmik poyezd ha kosmik poyezdni yaratsak bo'ladi va bu buaaqa hammasini ovqat bilan yo o'sha bilan ta'minlaysiz bu birinchi tomon ikkinchi anaqa yutug'i buni nimadan iborat chunki bu ilk bor mana shu ikkita qismdan iboratda bitta qismi o'sha heavy deydi juda super heavy deydi super heavy degani o'ta og'ir o'ta og'ir mana shu o'ta og'ir qismi anaqadan ajralgandan keyin unda o'ttiz uchta rapter anaqalar qo'yilgan dvigatellar o'sha anaqasi silindr uni og'irligi super uh, o'ta og'ir degani uh, juda uh, og'ir anaqa qaytib yerga qaytadi yerga qaytib yana uh, yanaunaqa o'sha qo'ngan joyga qaytib tushdi yordamida bunaqasi tarixda hali bo'lmagan ha endi bu, bu nima to'g'risida dalolat beryapti buni qaytarib tushirib bir soatdan keyin yana yana o'chiribosak bo'ladi bunaqani uchirib yuborsak bo'ladi bu degani nima man o'sha bitta uskunadan soatiga yuzta odamni osmonga uchirishi mumkin faraz qilaylik yerda qanaqadir jiddiy o'zgarish bo'lib qolsa qanchadan qancha odamni qancha biza e, yerdan e, chiqarib yuborishimiz mumkin birinchi bir tomondan <laughs> ikkinchi tomondan man bitta narsa bilan taqqoslasam mana o'zbekistonda green karta orqali amerika qo'shma shtatiga chiqqan fuqarolar juda ko'p asosan samarqanddan deylik mm -hmm, buxoro mm -hmm. uh, u yerda juda har deyarli har bitta oilada mm -hmm. uh, uh, green karta yutib ketganlar bor yutib ketgan ke. endi buni taqqoslaymiz mana masalan uch yarim mingta kvota beryapti bir yilda o'zbekistonga bu degani kuniga uh, uh, to'qqizta sakkizta yo o'nta odam anaqa uh, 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 amerikaga ketyapti buni biza sezyapmizku bu yerda soatiga yuzta odam ketadi oyga oyga yo agarda biza kolonizatsiya qilsak oyni yo marsni kolonizatsiya qilingan yangi planetaga biza odamlarni jo'natishimiz mumkin siz buni fantastika deb o'ylashi mumkin odamlar lekin bu fantastika emas nima uchun chunki hayot paydo bo'lishi uchun suv kerak hozirki kosmik tadqiqotlar shuni ko'rsatyaptiki oyda ham marsda ham suv bor suv bormi qolgan narsalarni biza uddalaymiz va yana bitta narsa aytaman biza oydan yerga foydali qazilmalarni ham jo'natishimiz mumkin bu starship u yerga borib qo'nadida anaqasi kosmik kema и o'sha unda oltita dvigatel borda o'sha kosmik kemani starshipni o'zida bu o'sha oltita uchtasi vakuumda ishlaydi uchtasi atmosferada u, e, u, u o'sha e, kema qo'nib yuzta odamni tushirib yuz tonnani yuz tonnani yuklab yana bu yerga olib kelish mumkin ya'ni u yoqqa bu yoqqa tashlab keyin buni yoqilg'isi ham mana masalan bizada mana o'zbekistonda qarasangiz ko'plar metanda yuradida to'g'rimi benzindan arzon bo'ldi deb metanga o'tadi bu ham metanda anaqa qiladida bu ham mana o'zbekni o'zbekistonlik anaqalar shofyorlar tushunadi bu anaqada metanni anaqa boshqa oydan yo marsdan u yerdan to'plab yana, yakalqı yana u yoqilg'isini yoqib bo'lsa ham u yerdan yoqilg'ini yana o'sha atmosferadagi gazlardan yoqilg'i yig'ib yana yananaqasini to'ldirib yana qaytishi mumkin chunki shuni man shunaqa nazariya eshitgundimki biza hammamiz shu boshqa sayyoraga ko'chib borishimiz uchun bizaga yoqilg'i yetmay qoladi yerda deb degan nazariyani eshitgundim demak rostdan ham shunaqa qilsak bo'ladi yerda zapravka raketa uchib ketdi borib oyda zapravka qiladi qaytib keladi unaqada ancha bo'ladi narsanishek osonlashdi bu nuqtai nazardan buni man o'ylayman bu hali yana modernizatsiya bo'ladi bu modernizatsiya bo'ladi o'sha raptor dvigatellar ular motorlar qaytadan buni dvigatel ha, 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 ha. masalasi ham ancha modernizatsiya bo'la bo'ladi lekin bu hozirgi bo'lgan anaqa man aytaman bir ming to'qqiz yuz ellik yettinchi yildagi bo'lgan kashfiyotdan kam emas и anavi odamzodlar so'raganda nima uchun bu o'zbekistonliklarga bu nima beradi nima qo'yadi kamida bozor beradi kamida bozor beradi va bitta narsani man aytaman mana bu bir ikki uch yil avval shenkor kerol bitta anaqa kitob yozdida targ'ibot qildi odamzodni eng buyuk o'nta g'oyasi shuaqada abu ali ibn sino e'tirof etganda o'sha impuls saqlanish qonunini abu ali ibn sino kiritgan deb yozib qo'ygan ekan shuni dalolatlari bor endi agarda hozir mana shu kosmik kema qaysisini hozir ilon maskniki bo'ladimi avvalgisi ham hammasida impuls saqlanish qonuni yotibdi o'shai uchun man aytyapman bu yana bir marta mana shu starship ibn sinoni g'oyasi to'g'riligini isbotlayapti yana va yana uni g'oyalari to'g'riligini isbotlayapti o'shani e, g'oyasi asosida mana shu starship qaytadan <laughs> uchib yo qo'nib buni juda revolyutsionligini biza nimadan bilyapmiz bir tomondan yukni anaqaga chiq ar tashish mumkin tashish mumkin arzon arzon keyin ikkinchidan bu bir marta ishlatish mumkin uni ko'p marta ishlatish mumkin man shattl nimaga ishlatmadi bu g'oya chunki uni bir uchishidan saat, keyin ikkinchi uchishini orasida yillab o'tdida ui biz bu yillab anaqa bo'lsa kutolmaymiz buni bir soat ikki soatdan keyin ham agarda uni yo'lga qo'ysa ikki soatdan keyin keyingisi ham uchaveradi buni avtomatik ravishda tinimsiz kosmosga uchirsak bo'ladi shunaqa anaqa um, bu, bu juda logistika mana masalan bizada avval oy bilan yerni o'rtasida yo mars bilan yerni o'rtasida logistika bo'lmagan hmm. bu logistikani paydo qildiryapti hmm. bu degani de, revolyutsion kashfiyot i yana bitta narsani aytishim mumkin mana biza nafaqat oyni biza yerni atrofidagi anaqa borku fazo hmm. buni ham kolonizatsiya qilsak bo'ladi ha ha, ha, ha. buni kolonizatsiya qilishga o'sha hozir bizada kosmik stansiyalar bor ularni kosmik stansiyalarni nima uchun ishlatish juda qiyin edi u yerga chiqarishga unaqa uh, yuk chiqarish juda uh, qimmat edi o'sha uchun uni juda juda qimmat noyob kosmik uh, stansiyalar bo'lgan hozir buni mana bu uh, starship bilan uni noyobligi yo'qolyaptida bu oddiy holat bo'lib qoladi qoladin yerimizni atrofidagi fazoni ham kolonizatsiya qilish imkoni paydo bo'ladi ha va masalan oh odamlar mana minimum bozor paydo bo'ladi deganimda so'rashi mumkin qanaqa bozor paydo bo'lishi mumkin deb so'rashi mumkin man o'ylaymanki agarda oyda masalan sivilizatsiyani qursak sivilizatsiya qurib bersak u yerda u sivilizatsiya nimadir bilan yashash kerak bo'ladi masalan yerdan doim qanaqadir ovqatlar kerak bo'lib turadi qanaqadir resurslar kerak bo'lib turadi yoki shu oyda ishlaydigan odamlar kerak bo'ladi oyda ishlayotgan odamlarni e, distansion tarzda qanaqadir ta'mirlaydigan yoki yordam berib turadigan operatorlar kerak bo'ladi yerda masalan va albattaki mana hozir autsos e, sifatida aytishniklarimiz chet eldagi davlatlarda ishlashadiku distansion tarzda ular ham oy bilan distansion tarzda masalan ishlay oladi bu bir ikkinchidan oyni o'zini kolonizatsiyasida ishtirok eta oladigan qanaqadir mutaxassislar ham bizadan chiqib ketsa kerak baribir o'shanga odamlar o'zbekiston baribir bu bilan birgalikda rivojlanmaydi o'zbekistonga tegishli emas deganda juda judaham jahlim chiqyapti buni men bitta narsa aytamanda o'zbek xalqi qirq million aholiga ega markaziy osiyoda asosiy xalqni hmm. o'sha uchun bu avvalgi ming yillik ham undan avvalgi ming yillik ham o'zini so'zini aytgan man hozirgi mamlakatimizdagi o'zgarishlardan mana masalan man prezident maktablariga borib bolalarni salohiyatini ko'ryatimanda hmm, hmm, hmm. bu bolalar albatta o'zini so'zini aytadi o'sha uchun man mana shu bolalar eng nufuzli anaqada korxonalarda kelajakda ishlashiga absolyut ishonaman o'sha uchun mana shu ilon maskni spaceship missiyasidan yangi ishlar ish joylari yaratiladidi ana shu yangi yaratilgan ish joylarda o'zbekistonlik yosh iqtidorli bolalar ishlashiga man mamnunman <manyans> yuz foiz man yuz foiz garantiya beraman o'sha yerda shunaqa chunki bularni man bitta narsa aytishimiz kerak talantlar yer ustida bir xil taqsimlangan bu talantlar bir xil taqsimlangani uchun o'zbekiston afzalroq nima uchun chunki o'zbekistonda yosh uh, avlod yosh avlodni anaqasi foiz sifatida anaqasi juda yuqorior proportsiyasi katta bo'lgani uchun bizada iqtidorli odamlar boshqa joyiga qaraganda mana bu anaqada foiz nisbatan bizada juda katta bu hmm, hmm, foiz o'sha uchun bizani asosiy ishimiz hozirgi kunda bu nihollarni parvarish qilishimiz kerak ularga imkoniyatlarni yaratib bersak ular hamma narsani qiladi o'shain uchun bu hozirgi starshipni anaqasi bu o'zbekistondagi iqtidorli bolalarga ham e, ish joyini yaratib beradi kelajak ish joylari bilasizmi bunaqa narsa bor evristika degan narsa bor ba'zi bir odamlar ularni atrofida masalan talantga ega yoki ilm fanga qiziqadigan odamlar bo'lmagani uchun ular atrofdagi odamlardan kelib chiqib o'ziga o'zi statistika o'ylab topib xato uh, xulosaga kelishadi hmm. ya'ni o'zbekistonda hech kim ilm fanga qiziqmaydi kelajagi hmm. yo'q deb o'ylashadi lekin bu shunchaki evristika mana manman aytaman o'sha oldingi uh, paytlar bizada to'qqiz foiz aholi anaqa oliy ta'lim olish imkoni hmm. bo'lib qoldi hmm. bu Bo, juda juda kichik anaqa raqam edi shuni hisobidan mana qanaqadir yosh qatlami borku o'sha yosh qatlamida oliy uh, ma'lumotlilar soni kamda o'sha o'sha qatlamda yashagan odamlar o'zini atrofida anaqani oliy ma'lumotligini ko'p kam ko'radi mana shunaqa xulosa chiqaradi lekin yoshlarni ichida hozir o'zgarish boshqacha bu yerda oliy ma'lumotga qiziqish katta man masalan mana bu prezident maktablaridagi bolalarni ko'ryapman bular juda baxtli и ga kuchl o'zi kuchlilarni yig'ib olishgana iqtidorli va baxtlida va bu iqtidorli va baxtli bolalar bizani mamlakatimizni baxtli qilishiga man ishonaman o'shag uchun biz hozirgi o'zgarishlar davlatdagi o'zgarishlar ketib yotibdi asosiy anaa mana prezidentimiz bitta gapni aytadilarki bu o'sha najotimiz maktabda najotimiz ta'limda najotimiz ilmda bu bu nima degani o'sha buni ichidan <coughs> asosiy maqsad o'zbekistonda muhandislar sinfini shakllantirishimiz kerak agarda bizada muhandislar sinfi shakllanmasa bizada zavod ham bo'lmaydi aqlli sanoat ham bo'lmaydi u mana bu starshipdan foydalanadigan mutaxassislar ham o'sha uchun hozirgi vazifa juda oddiy lekin juda murakkab ha bir tomondan oddiy ha muhandis tayyorlash uncha qiyin emasdir lekin buni agarda e, sanoat muhandislar bilan birgalikda rivojlanmasa bu muhandislar anaqadan baxtsiz bo'ladi biza odam ularni baxtsiz qilishga khil, haqqimiz yo'q chunki ha. ular iqtidorli biza ularni hozir ishontiryapmiz aytyapti biz agarda sizlar e, yaxshi muhandislar bo'lsangizlar sizlar baxtli bo'lasizlar deyapti biz agarda biza sanoatni bular bilan parallel ravishda rivojlantirib bormasak bular baxtsiz bo'lsa bularda motivatsiya yo'qoladi ertangi kunga ishonch yo'qoladi shu uchun bularni ertangi kunga ishonchini yaratish uchun bir tomondan biza muhandislarga chuqur bilimga ega bo'lgan muhandislarni tayyorlashimiz kerak ikkinchi tomondan bularni qayerda qo'llashni o'ylashimiz kerak и mana starshipga o'xshagan anaqa aqlni aqli mehnatni talab qiladigan dasturlar yo paydo bo'lishi mana shu bolalarga ham ish joyini yaratadi o'sha uchun man bundan juda xursandman albatta o'zbekiston markaziy osiyoni yetakchi davlati sifatida ilon maskni ixtirolaridan albatta o'ziga foyda oladi men ham umidni yo'qotmayapman chunki biza texnoplovda shu ilmiy mavzularni yoritgan paytimizda odamlarni qiziqishini ko'ryapmiz kichkina auditoriya emas va odamlar rostdan ham sekin sekin uyg'onyapti masalan o'sha prezident maktabida o'qiydigan o'quvchilar bo'lmasa ham boshqa mana o'zimizni obunachilarimizni qi qiziqishni boshlayapti qiziqyotti ham qiziqqani ham va bu qanaqadir umidni yaratyapti va haligi gapingizga qaytmoqchiman mana biza nima azon qatlamini kolonizatsiya qila olaymiz dedingizku o'sha payt bitta narsa esimga kelib qoldi biza torlar nazariyasini -na texnoplovda aytib berayotganimizda video qilayotganimizda masalan graviton yoki tahion zarrachalarini chiqarish uchun katta adron kollayderida bizani shu hozir yerdagi bor yigirma yetti kilometrlik katta adron kollayderimiz to'g'ri kelmaydi deb degan izlanishlarga yetib bordikda de, ya'ni ma'lumotlarga yetib bordik u qanaqa ishlaydi ikkita protonni <töks> uh, yorug'lik tezligiga yaqinlashtirib bir biriga to'qnashtiradi xuddiki mana ikkita tarvuzni bir biriga to'qnashtirgandan keyin ichidan olma apelsinlar chiqib keladigandek boshqa zarrachalar chiqib keladi to'g'rimi va shu graviton kabi yoki boshqa nazariy zarrachani chiqarish uchun bizaga quyosh tizimi diametrdagi katta adron kollayderi kerak ekan degan ma'lumotni ko'rib qoldimda va mana starship o'tgan kuni bizaga mana shu logistikani yaratib bergandan keyin logistika uchun umid yaratgandan keyin o'ylanib qoldim balki kelajakda agarda mana bemalol borib koinotda nimadir qura oladigan bo'lsak demak vaqt keladiki katta mega adron kollayderni quyosh tizimini atrofida balki bir kuni qura olarmiz nima deysiz yo'q yeah, bu bu uh, man u uh, uh, adron kollayderdan boshqa vazifalar uh, ham bor mana masalan o'sha bizada uh, anaqa gravitatsion an antennalar borda bu mm. uh, bu gravitatsion antennalar <coughs> mana masalan oldin buni oti liza edi mm. uh, lazer introperometrik space uh, antenna edi endi uh, liza yopildi mm. unaqa uh, juda proyekt edi lekin amerika qo'shma shtatlari bunga pul tikishni anaqa uni maqsadi nima deydi uni maqsadi o'sha gravitatsion to'lqinlarni aniqlash yerda bizada o'sha liga bor lazer intereometrikatio observatoriya bu yerda ground base deydi yerdakisi endi kosmosdagisi u boshqa chastotada ishlaydi uni anaqasi seysmik anaqaga bu juda anaqasi sezgirligi ancha yuqori bo'ladi yerdagidan lekin buni anaqa bo'lishi amerika qo'shma shtatlari buni moliyalashtirishdan voz kechdi chunki bu juda qimmat kirishib ketishimizdan oldin hamma tushunib olishi uchun gravitatsion to'lqinlar bizaga shu nima deydi praktik taraflama nimani aniqlab beradi shuni tushuntirib bersangiz bitta narsa aytaman mana bizada astronomiya eng qadimiy fanda mana masalan ellik ming yil avval ham yo yuz ming yil avval ham yulduzlarni kuzatgansiz yulduzlarni kuzatgan mana masalan o'sha petrogliflar bor petrogliflarga qarasangiz odamlar oyni chizgan planet sayyoralarni chizgan bu bu narsa bo'lgan demak buni isboti bor bar xir arxeologik tadqiqotlar shuni ko'rsatyapti odamzod astronomiya bilan shug'ullangan juda qadimda lekin bitta diapazonda olgan optik diapazonda elektromagnit to'lqinlar mana hozirgacha yigirma birinchi asrgacha biza kosmosni elektromagnit to'lqinlar orqali kuzatganmiz elektromagnit signalni olamiz u har xil diapazonda bo'lishi mumkin rentgenda ham bo'lishi mumkin radio diapazonda ham hammasi elektromagnit to'lqinlar endi mana shu ikki ming o'n beshinchi yildan boshlab ikki ming o'n beshinchi yil sentyabrda revolyutsion kashfiyot bo'ldi ilk bor gravitatsion to'lqinlar qayd etildi bundan o'sha kundan boshlab bizada o'sha fevral ikki ming o'n oltinchi yilda bu natijalar e'lon qilindi fevral ikki ming oltinchi yildan boshlab bizada gravitatsion to'lqin astronomiyasi paydo bo'ldi biza bitta obyektni mana masalan ham elektromagnit to'lqin orqali va gravitatsion to'lqin orqali mm -hmm. o'rganishimiz mumkin mm -hmm. bu astronomiyani tubdan o'zgardi mm -hmm. azaliy fundamental savollar bor edida oldinm biza bilmaydik oltin qayerdan paydo bo'lgan platina qayerdan paydo bo'lgan uran qayerdan paydo bo'lgan hozir biza aniq bilyapmiz buni kuzatdik o'sha ikkita neytron yulduz to'qnashganda gravitatsion to'lqin paydo bo'lgan keyin biza uni uh, qayd etildi undan keyin o'sha radioaktiv uh, elementlar paydo bo'lganini biza kuzatdik o'sha yerda o'n darajasi ellik yettita neytron mana o'n darajasi ellik yettita neytron bir birisi mm -hmm. bilan to'qnashdi siz aytdingizku biza katta adron kollayderda ikkita protonni protonni to'qnashtirish to'g'risida odamzod o'ylayapti mm -hmm. yorug'lik tezligi mm -hmm. bu yerda ikkita anaqa qoravura mana masalan to'qnashyapti bir birisi bilan bittasini massasi o'ttiz quyosh massasi ikkinchisini massasi o'ttiz quyosh massasi ular bir birisi bilan yorug'lik tezligi c taqsim ikki tezlik bilan bir biri bilan to'qnashyapti mana qarang qanaqa katastrofik hodisalarni odamzod kuzatib boshladi mana masalan astronomik obyekt yorug'lik tezligi bilan harakatlarni bir birisi bilan to'qnashdi protonni massasi nolku to'g'rimi bu hech qanday mana tabiatni qanchalik buyuklig anaqasini buyukligini qanchalik tabiatni kuchliligini ko'rsatyutibdida mana shu tabiat shunaqa tajribalarn qilgan va hozirgi kunda bizar aniq bilamiz yerni ustidagi uran platina oltin hammasi ikkita neytron yulduzni to'qnashuvida paydo bo'ladi shuni mana analogiya qilsam bo'ladimi mana masalan katta yadron kollayderda aytganidek ikkita proton to'qnashganda ulardan boshqa zarrachalar chiqib keladiku ya'ni hmm. ə, metafora sifatida ikkita tarvuz to'qnashsa ulardan boshqa mevalar chiqib keladi olma apelsin demak shu kosmik jihatda ya'ni katta kosmik obyektlar ham to'qnashganda ulardan shunaqa turli xil zarrachalar moddalar chiqib kelganini katta portlash sifatida keltirsak bo'ladi to'g'rimi yo'q buni ozgina boshqacharoqda mana masalan sizda ikkita proton to'qnashganda nima uchun elementar zarralar chiqadi bu energiyasi borku bu ikkisi bilan to'qnashganda judaat yuqori energiya bilan to'qnashyaptida endi bu energiya saqlanish qonuni bor energiya yo'qolmaslik kerakku o'sha qolgan energiya keyin zarrachalarga aylanadida hmm, elementar zarralarga aylanadi boshqa chunki hmm. bu o'sha energiyani boshqa moddaning boshqa formalariga o'tishi hmm. energiya zarraga o'tadi zarra energiyaga o'tadi hmm. bu sifatida man o'sha gamma kvantlarni ko'rsangiz bo'ladi ikkita elektron pozitron bir birini annegiatsia biladida gamma kvantga aylanadi gamma kvant bu anaqa fotonda o'sha uchun sizda anaqa bilan e, energiya bir turidan ikkinchi turiga o'taveradida mm -hmm. a, a, bu neytron yulduz to'qnashganda u e, anavi ni, neytronlar anaqani ichidaku e, yulduzni ichida neytronlarni mana masalan bizada asosan bizani anaqa moddamiz e, ichimizdagi biza tuzilishimiz e, e, proton neytron va elektron endi proton elektron bular anaqa stabil zarra <mim> protonni yashash davrini ham biza bilmaymiz qanchada hali buni faqat baholangan u juda yuqori yu, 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 yashaydi neytronni yashashi u tez achib qoladi <mim> neytron bundaydi o'n to'rt minutda neytron proton elektron anti netrinaga anaqa hmm. parchalanadi uni hmm. yashash davri o'n to'rt minutga hmm. teng og'ir elementlarni yaratishimiz uchun uran yo oltin platina uchun bularda neytron ko'p bo'lishi kerak hmm. tabiatda neytron yo'qda neytron erkin hmm. holatda birdangaparchalanib <coughs> qoladi и biza uni topishimiz kerak o'sha hmm. uchun jumbog'ida bu neytronlar tabiatda qayerdan paydo bo'ldi degan qayerdan <shayar> bu shuncha neytron paydo bo'lib oltinga o'xshagan elementlar paydo bo'ldi yo uran paydo bo'ldi degan savollar mm -hmm. bor edi hozir biza aniq bilyapmiz o'sha ikkisi to'qnashganda bu neytron chiqib ketadida keyin qolgan mm -hmm. atomlarni bombardirovka qilib buni o'sha ar protsess deydi rapid juda tez jarayonda o'sha bu o'n to'rt minutga yetmasdan juda katta jarayon bo'lib bombardirovka qilib juda qisqa vaqtda og'ir elementlar paydo bo'ladidi mana shu o'sha og'ir elementlar keyin anaqaga kosmosda tarqalishi og'ir elementlarni atom bombasidagi yяder reaksiyasiga o'xshaydigan narsa ekanda to'g'rimi u e yerda ham neytronlar ajralib uran atomlariga tegib ulardan ham neytron ajralib shunaqa bo'lib ketadi zanjir zanjir reaksiyasi bu bu lekin anaqa izotop unaqa qilaveradi neytronni o'ziga u neytronni bombardirovka qilsa bo'ladi lekin qayerdan olasiz neytron endi mana o'sha kuzatuvlar ko'rsatdiki hozir o'sha neytronlar neytron yulduzi bilan neytron yulduz to'qnashganda paydo bo'lar ekan bombardirovka qilib juda qisqa vaqtda og'ir elementlar paydo bo'la demak ikki ming o'n beshinchi yilda biz mana shu jarayonni ko'ra olishni boshladik va bu bilan birgalikda Uh, mana masalan biza uh, borliq chegarasi degan video chiqarganimizda uh, kosmik teleskoplarimiz ko'ra oli ko'ra oladigan darajagacha koinotni uh, ko'rsatgan harakat qilganmiz mundoq uh, shar ya'ni o'n uchu to'rt milliard yorug'lik yili uzoqlikda masalan kosmik teleskop web ko'ra oladi o'n uchu beshni ham ko'rib ko'ryapibdi hozir o'n uch a o'n uch yettigacha deyarli oxirigacha bordi va odamlar hayron bo'lyapti qanaqa qilib bu qanaqa qilib bu narsani bilasizlar sizlar u narsani ko'rmagansizlarku no, nima borib kelgansizlarmi u yoqga deb savol berishadi shu narsani har doim tushuntirib bergan harakat qilamiz ya'ni kosmik teleskoplar nafaqat linza yordamida ular mana shu siz aytganinmizdek rentgen va gravitatsion to'lqinlar va elektromagnit to'lqinlar orqali kosmik jismlarni ko'radi to'g'rimi chunki kosmik jismlardan mana shu to'lqinlar chiqdi buni qanday bilishini mana bu zet deydida z parametri belgilab beradi hmm. bu nima degani z parametri mana masalan siz ko'chaga hozir chiqsangiz avtomobilda siz anaqada dan xodimida radar bor hmm. radar orqali u sizni tezligingizni o'lchaydi radar o'zi astronomlarni ixtirosi ilk bor astronomlar uh, yulduzlarni tezligini o'lchash uchun radarni ixtiro qilgan o'sha agarda manga unaqa uh, obyekt biza bitta narsani bilamiz bizani koinotimiz mana o'sha o'n uh, uh, sakkiz o'sha uh, o'n uchu o'ndan sakkiz milliard yil avval ham to'qson ikki foiz vodorod sakkiz foiz geliydan iborat bo'lgan hozir ham shunday bu yulduzlarda paydo bo'lgan og'ir elementlar ular deyarli anaqasini tarkibini o'zgartirmagan bu juda kichik qismini ko'rsatadi demak bizada vodorod anaqa koinotda ko'p geliy ham ko'p endi vodorod bilan geliyni yerdagi spektr bor yerda olgan spektriz bor aha endi e, uzoqdagi galaktikani spektri bilan taqqoslasangiz bu qizil tomonga siljigan bo'ladida ha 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 siz o'sha o'shaanaqa optikada ko'rayotgan anaqangiz infraqizilda ko'rinadi boshqa e, energiyada energiyasi e, pastroq spektrda ko'rasizda u o'zi boshqa diapazonda nurlangan endi o'sha qancha energiyasi uh, qizil tomonga siljigan bo'lsa shuncha uzoq bo'ladi o'sha mm -hmm. uh, orqali man o'sha zetni aniqlaganimdan keyin man aytaman mana uh, shu anaqa galaktika qaysidir galaktikadan kelyapti deb uh kelyaptide -huh. man uni ichidagi uh, anaqasi vodorodni ham geliyligini bilaman lekin uni chiziqlari delta deltalmdagi siljigan bo'ladi qizil tomonga qancha ko'p siljigan bo'lsa demak shuncha uzoq bo'ladi demak shu shu narsani eslatib o'tirish kerak masalan kosmik jism qancha uzoq bo'lsa u shuncha qizg'ish yo'q kosmik jism emas galaktika e galaktika qancha uzoq bo'lsa u shuncha qizg'ish spektrga o'tib ketadi qancha yaqin bo'lsa ko'k spektrda bo'ladi o'laymi yo'q yo'q ko'k spektr biza manga yursa shu manga manga tomong lekin menga yaqinlashayotgan bitta galaktika bor bu andromeda ha uni uh, andromedani uni shundayham uni aniqlaydi ha bitta ko'kka andromeda qolgan uh, uh, bu uh, bizadan uzoqlashayotgan galaktikalar bular juda uzoqda joylashganda <laughs> uh, uzoqda joylashgan bu, bu uh, ko'p masshtablidedida ulkan mashtabda mana masalan ikki yuz menga uch yuz megaparsek masofadagi galaktikalar bizaga nisbatan mm -hmm. tezlanish bilan uzoqlashyapti <laughs> <laughs> shu shu bo'yicha bitta savolim boredi sizga mana biza shu videoni qilganimizda biza videoga tayyanayotganimizda izlanish qilganmiz va shunaqa ma'lumotga yetib borganmizki bizani ko'rinadigan koinotimiz ya'ni biza kosmik teleskoplar orqali ko'radigan koinotimiz o'zi butun koinotni besh foizini tashkil qilar ekan qolgani to'rt to'rt foizni tashkil qilar mm -hmm. ekan bo'ldi qolgani e, qora e, materiya qorong'i modda va qorong'i energiya qorong'i modda va qora energiya qorong'i energiya ha shu narsani izlanish qilsa ham yaxshi tushunomadek qanaqa qilib biza aniqlaganmizki biz aynan to'rt foizni tashkil qilishimizni mm -hmm. va qolgani qolgan to'qson olti foiz bu qora e, modda va qora energiyaligini qaydan bilamiz yaxshi savol bu buni bundayda astronomiya va kosmologiya bu kuzatuvson biza kuzatamiz hmm. kuzatamiz kuzatadigan narsamiz mana masalan bizani koinotimizni o'sha habl keng hmm. qonuni bo'yicha kengayishini ko'rsatgandan keyin savol tug'ilgan orqaga vaqt bo'yicha qaytsak o'sha hmm. boshlang'ich nuqtada bizani zichligimiz koinotda cheksiz bo'lganda keyin unaqa kosmologlar savol bergan agarda degan zichlik cheksiz bo'lsa temperaturasi qanaqa bo'lgan degan savol bergan temperaturasi qaynoq uh, uh, bo'lganmi yo uh, nolga teng bo'lgan uh a gapingiz shu yerda uh bo'laman tushuntirib ketish kerak ya'ni mana uh masalan hozir -huh. koinotimiz uh kengayyapti to'g'rimi va qanaqadir tezlik bilan birga kengayyapti qanaqadir tezlikda demak olimlar mana shu tezlikni hisoblab shu portlashdan taxminan qancha yil o'tganini hisoblab mana shu tezlikka qarab hammasini orqaga qaytargani harakat qilishgan to'g'rimi va mana shu siqilgan paytda zichlik qanaqa bo'lgan deb savol berishdi oz va harorati qanaqa bo'lgan deb savol berishdi to'g'rimi bo'di zichligini o'sha mana t barobar nol paytida bizani u nol bo'lmaydiku u to'g'risida ham gapiramiz hali так bu o'sha paytda boshlang'ich koinotda zichlik cheksiz bo'lgan keyin kosmologlar savol berib boshlagan

boshida qaynoq bo'lgan va uch yuz sakson ming yilgacha bizani koinotimiz mana kechasi hozir qarayapsizku tashqari qorong'i qorong'u uch yuz sakson ming yil bizani koinotimiz oydin bo'lgan uch yuz sakson ming yil mobaynida bizani koinotimiz sovib temperaturasi uch ming kelbinga yetgan uch ming kelbinga yetgandan keyin bu anaqalar atomlar neytral holatga ungacha faqat plazma bo'lgan mm -hmm. neytral holatga kelganda mm -hmm. bu fotonlar keyin erkin tarqalib boshlagan o'sha mm -hmm. bizani koinotimiz uch yuz sakson ming yil e, bo'lgan paytni hozir surati bor bizada o'sha mm -hmm. kosmosga chiqib w map missiyasi chiqdi keyin plank missiyasi chiqdi bular o'sha temperaturani o'sha uch yuz sakson ming yildagi temperaturani o'n darajasi mikro kelbin aniqligida o'lchadi va uni ichida anaqalarni topdida o'sha rasmda anaqa qaynoq nuqtalari bor va sovuq nuqtalari bor mana bir xillik nuqtalari o'n darajasi minus olti yo o'n darajasi minus besh issiqroq bir xillik joylari o'n darajasi minus besh bo'lganda, o'shani fluktuatsiyasi shuni ko'rsatyaptiki agarda mana shu fluktuatsiyalarni natijasida paydo bo'lgan dog'lar 1 gradus bo'lsa bizani koinotimiz tekis bo'lishi kerak tekis degani mana masalan bizani xonamiz hozir tekis-ku. lekin biz globusni ustida Hmm. man xonani uh, ustida o'tirsam yo tashqariga chiqsam mana shu ko'chaga man tekislikdaman deyman ha to'g'rimi ha hozir ha. bizani koinotimiz ham shunaqa deyapti sizlar tekislikdasizlar deyapti hamma kuzatuvimiz ko'rsatyaptiki bizani uh, kuzatayotgan kuzatuvimiz tekis hmm. tekis degani <laughs> unaqa uh, a bu bizani qoniqtirmaydi hmm. masalan izlanuvchi olimlarni tekis koinot qoniqtirmaydi chunki tekis bo'lishi mumkin emasda ya'ni koinot shu mana manabitta bitta materiya kabi mana bundoq tekis deyilmoqchimi ya'ni tekis egriligi borda bizada materiya egriligini keltiradi tekis bo'lishi yo bu anaqa musbat yo manfiy egirilikka ega bo'lishi kerakda tabiatda paydo bo'lgan narsa lekin buni manfiy ham anaqa musbat ham egiriligi yo'q natijada bizani koinotimiz tekisligi like, bizani hayratlantiryapti o'sha uchun o'sha inflyatsion modelini yaratildi inflyatsion modeli bo'yicha и bu bu, bu narsa bitta anaqada anaqani ko'rsatyapti bundan tashqari kuzatuvlar nimadan iborat Bizda e, galaktikalarda yulduzlarning harakatini o'rganishgarak mm -hmm. Yulduzlarning harakatini naql qilganda mana bizani quyosh sistemasida anaqadan e, e, markazdan e, uzoqlashaverdingizki e, planetalarni tezligi kamayib boraveradi chunki mm -hmm. anaqadan uzoqlashadi biz anaqa formula oddiy formula bo'yicha bu pasayib borishi kerak va kuzatuvlar shuni ko'rsatyapti planetalarni anaqasi to'liq bizani quyoshimizni gravitatsion maydoniga bo'ysunyapti endi agarda bu kashfiyotni yetmishinchi yillarda bera rubin qilgan bera rubin galaktikalardagi yulduzlarni tezligini aniqlamoqchi bo'lgan uh -huh. birinchi nazariy jihatdan hisoblab chiqqan va galaktikani markazidan uzoqlashgan sari tezligi kamayib boraverishi kerak hmm. a u kuzatib borsa nechta bir o'nlab yigirmalab galaktikani kuzatganda vera rubin shunaqa uh, natijaga ke kelganki tezlik ikki yuz ellik kilometr sekund mana masalan bizani quyoshimiz hozir bizani galaktikamizni markaziga nisbatan ikki yuz o'ttiz kilometr sekund tezligi bilan harakatlanyapti hmm, tasavvur qiling hmm. bu fantastik tezlik to'g'rimi ikki yuz o'ttiz kilometr sekund mana masalan afrosiyobbilan hisoblayman desangiz afrosiyobni tezligi ikki yuz maksimumga chiqqanida ikki yuz o'ttiz kilometr soatiga odamlar shuyerda o'ylashi mumkin hozir siz uni orbitasini atrofida aylanishni aytyapsiz deb o'ylashi mumkin aslida siz uh... galaktikani markaziga nisbatan okay. uh ha -huh. anaqa bu o'sha mana yer quyoshni atrofida orbitasida aylanyaptiku bu anaqa e, bizani quyoshimiz ham e, bizani galaktikamizni markazida o'qotar a yulduzcha bor uni massasi to'rt million quyosh massasiga teng o'shani atrofida harakatlanyapti animatsiya ko'rganman mundoq e, quyosh qimirlab ketyapti galaktika atrofida va uni atrofida biza ya'ni boshqa sayyoralar ham aylanib ketyapmiz ana shunday shunaqa shunaqa endi bu, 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 bu lekin uni tezligi juda ulkan tezlik u afrosiyobni tezligidan uh, to'rt ming barobar uh, yuqori ha ha endi man sizga savol beryapman mana afrosiyobga minganingizda siz sezasiz ketayotgani ha nimaga bu quyosh uh, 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 shunaqa uh, to'rt ming barobar unga uh, nisbatan to'rt ming barobar tezroq harakatlanyaptida lekin sezmayapsiz faqat nisbiylik nazariyasi kelyapti boshimga yo anaqa bitta narsa agarda harakatni topishingiz uchun tezlanishingiz kerak anaqada masalan man yevropada poyezdga minsam kechasi bo'lsa man ketayotganimni bilmayman chunki u bitta tezlikka chiqib oladida и anaqa poyezd yo'llari juda ravonda u unaqa silkinmaydida o'shanig uchun man bilmayman ketib yotibdimi joyida turibdi ha agarda nima quyosh tizimi ham silkinganda edi biz sezgan bo'larmiz sezgan bo'lardi lekin u silkinmaydi o'shani hisobiga biza ulkan tezlik sezmaymiz tezlikni sezmayapmiz hech qanday anaqa yo'qku iznaqa u tezlanish yo'qligini hisobiga endi bu o'sha tezlik bilan bo'lyapti endi mana bu yulduzlar markazdan galaktikani markazidan uzoqlashgan sari tezligi kamayib boraverishi kerakda bu kuzatuvlar ko'rsatyaptiki u juda katta masofaga ketib qolsa ham mana bu bizani mana bizanibiza chakkaroqda joylashganmiz yigirma sakkiz ming yorug'lik yilida uh -huh. bor yo'q yigirma sakkiz ming yorug'lik yilida lashganiz uh -huh. juda yaqin bizadan uh -huh. mana masalan nimadan uh -huh. galaktika markazidan uh -huh. o'q otar a uh, yulduzchadan bizagacha elektromagnit signal bor yo'qi yigirma sakkiz ming yilda keladi bor yo'g'i bor yo'g'i chunki bu bu naqa astronomlar uchun bu juda yaqinda juda yaqin masofada endi mana masalan ellik ming yorug'lik yiliga ketsa ham o'sha ikki yuz qirq ikki yuz o'ttiz anaqa bo'lyapti bu yerda уже sezmaslik kerak hop bu nima to'g'risida beryapti o'sha hisob kitoblar qilsangiz bu ko'rsatyaptiki mana shu bizani anaqada mana bu to'rt foiz bo'lsa bu anaqani moddasi где то yetti Ash to'rt äh, okay. kara yetti ne, nechchi bo'ladi yigirma sakkiz yo olti olti e olti barobar mm -hmm. besh olti barobar anaqaga qaraganda ko'proqda modda biza uni ko'rmaymiz e, mana biza galaktikada faqat yulduzlarni yulduzlar aro muhitni massasini bilamiz qolgan yigirma uch foizi modda koinotnikidanda umumiy anaqadan biza bor yo'qqa to'rt foizini ko'ratibmiz qolgan moddalarni ko'rmayapmiz u biza bilan bu qanaqadir zarracha bo'lsa kerak hozir biza o'shani vikli interacting massiv particles deymizda bu слабый взаою массивные частицы rus tilida endi o'zbek tilida bo'lsa bunaqa ta'sirlanmayotgan bunaqa zaif ta'sirlik massiv zarralar endi savol tug'iladida tabiatda shunaqa zarralar bormi deysizda zaif ta'sirlanuvchi zarralar bor bu neytrina neytrinani soni ham juda ko'p uch yuz yigirmata neytrina bor har kubik santimetrda lekin uni massasi juda kichik o'sha uchun bu ham bunday olganda nitrina ham deyarli qora modda lekin u ham ta'sirlanmaydi ta, ta deyarli lekin bizaga shu nitrinaga o'xshagan zarra bo'lishi kerakda ta'siri bo'yicha lekin massasi ancha ancha og'ir bo'lishi kerak o'sha bunaqa zarrani hozir ko'p yildan beri o'sha elementar zarra bilan shug'ullanayotgan fiziklar izlanishdi agarda buni bunaqa zarrani agar aniqlansa bu albatta anaqada fizikada anaqa bo'ladi revolsi uror revolyutsion kashfiyot bo'ladi shu keyin qolgani mana masalan yetmish uch foizini biz aytyapmiz bu qorong'i energiya qorong'i energiya nimaga man siz savol berishingiz mumkinda sizlar to'qson olti foiz moddani bilmayaplar yana bu yerda bdi'rи k'cinendi bilmaganda yigirma sakson to'qson olti foizini bilmaymizku uni nimagadir yana yigirma uch foizini qorong'i modda deyapmiz и qolgan yetmish uch foizini bizar qorong'i energiyae ha ha aytasiz o'zi bilmaysan nimaligini yana uni ichiga bo'lib bo'la bormi deysiz shunaqa degan savol bo'ladida to'g'rimi endi man aytaman bu anavi qorong'i energiya bizada hamma modda bir birinian tortishadida qorong'i energiyani bu antixususiyatiga ega bu yetaradi aha buni anaqasi effekti biza bilgan gravitatsiyasi teskari mm -hmm. bu yetarish xususiyatiga ega ikkinchi e, e, xususiyati buni bu mana masalan biza kengayganimiz sari moddani zichligi kamayib boradi bir taqsim r er kubda mm -hmm. anaqa masshtabga anaqa teskari proporsionальны uchinchi darajada o'shag mm -hmm. uchun bizani zichligimiz boshlang'ich koinotda juda yuqori bo'lsa ham hozirgi kunga kelib zichlik o'n darajasi bor minus yigirma to'qqiz gramm kubichskik santimetrga juda bizani koinotimiz bo'shliqdan iborat bu juda juda deyarli zarra yo'q deganida ho bu anaqa kengaygan sari kamayib boryapti zichligi ya'ni istalgan zarrani zichligi kamayib boryapti y yo'q u umuman moddani mana masalan man bunga bitta anaqani pрiмер keltiramanda zokir ochildiyev anaqa qiziqchi bakalashkada sut sotadida keyin bitta anaqa iste'molchi aytadi abuli suvku desa unaqa aytadi zokiraahidiye aytadi i deydi sud qo'shishim esimdan chiqdi deydiku o'shanday siz unaqaga ozgina sud solsangiz suv bo'ladi ha o'shanday bizani anaqamizda modda kamku lekin unaqa koinot kengayib ketyapti natijada kengaygan sari moddani zichligi kamayib boryaptid mana ham desam bo'ladi masalan koinot bu mana shu baklashkadagi sut aralash suv deylik va koinot kengayishi bilan mana shu sut aralash suv ichimligini ichida suv kamayib ketyapti siz suvni ko'paytiraversangiz suv kamayib ketaveradi suv ko'payib ketyapti biza bu yerda havoni anaqa fazani ko'taryapmizda natijada zichlik kamayib kamayib ketyap bir taqsim akub bu bizani o'zimizga qanaqadir ta'sir qilishi mumkinmi yo'q bizaga bunga qarangda buni kengayishi kengayishi galaktikaga bog'liq emas galaktikani ichida hech nima o'zgarmaydi bu kengayishi juda yuqori masofada Aa, Aa, kishkina, ha abunaqa ma'noda ya'ni kichkina masofada bizani mana masalan bor e, yo'q e, yigirma sakkiz ming yorug' yillikda buni ta'siri yo'q <laughs> uh, uh, bu kengayishi bu bizani ma mahalliy to'plamiga ham ta'siri yo'q buni mahalliy to'plami super klasterda ham bor unga ham ta'siri yo'q lekin buni juda katta masshtabda olsangiz o'sha ikki yuz uch yuz megaparsek deganda buni nahaga aylantirishim uchun uni uchga ko'paytirishim kerak ikki yuz megaparsekni demak olti yuz megasi o'n darajasi olti olti yuz million yorug'lik yili bo'lyaptida olti yuz million yorug'lik yilida unaqa unaqa bizar sezamizda bu bu degani masalan mana bunday analogiya keltirsam to'g'ri bo'ladi masalan mana shokolad donali pechenylar bo'ladiku mana pechenye ustida shokolad donachalari bor mana shu shokolad donachalari masalan super klasterlar yoki shu mahalliy to'plamlar deylik pechenyani o'zi kengayyapti lekin shu bilan birgalikda shokolad to'plamlari ko'paymayapti ularni orasidagi masofa shunchaki ko'payyapti mana shu shokolad donachalarini va mana shuni biza zichlikning kamayishi desak bo'ladimi ma? mana shu shokolad dovochilarni orasida masofa ko'payayotganini да да masofa ko'payapti lekin umumiy zichlik hmm. kamayib borayaptida mm -hmm. siz o'sha mm -hmm. uchun aytasizda san manga bo'shliq deb aytyapsan de, lekin mana xonada qara hamma narsa borku deysizda de, to'g'rimi o'sha siz aytganday shokolad joyida turibdida o'shaig uchun bu anaqa orolsimon taqsimotda modda moddaning orolsimon taqsimoti и mm o'sha -hmm. uh, katta masshtabdagi strukturani ko'rsatyaptiki bizada tugunlar <coughs> bor tugunlarda galaktikalar to'plami bor orasi bir birisi bilan anavi ipday ulangandi yana boshqa tugundor bizani o'sha o'rgamchakni uyasiga o'xshagan taqsimot kosmik web kosmik web bor koinotni taqsimot moddasi shunaqa buni ham o'sha raqamli tajribalar ham shuni ko'rsatyapti de, i kuzatuvlar ham bir xil o'sha bir xil natijaga keltiryapti <laughs> bu, bu degani mana shu mana shu keyin yana o'sha uzoqdagi galaktikalarni biza o'ta yangi yulduzlar portlashi orqali bilamizda o'ta yangi yulduzlar portlashini bir a seriyasi borda <laughs> unda qancha energiya ajralishini biza aniq bilamiz <laughs> bu, bu yerda o'lchagan yorug'ligini naqasi intensivligi bizaga o'shangacha bo'lgan masofani ko'rsatadi и o'sha uzoq galaktikalarga qarasak ular biza qabul qonuni bo'yicha kutganimizdan ham qaraganda uzoqda joylashgan demak qora energiyani qorong'i energiya qorong'i energiyani biza mana shu galaktik to'plamlarni orasidagi masofani kengaytiradigan kuch desak bo'ladimi yo'q o'zi kengayapti lekin bizada bunaqada hozir mana shu qorong'i energiya aniqlanguncha bizada bitta anaqa bor edi biz ishonch galaktika bizani koinotimiz kengayapti keyin qaysidir nuqtaga borib qaytarib Mm -hmm. rezina mana prujinani tortasizku tortilib yana qaytib kelib nuqtaga keladi degan ishonch bor edi lekin hozirgi kosmologik natijalar ko'rsatyaptiki buni anaqasi uni na, tezlanishi teskari tomonda mm -hmm. u prujinani tortgan sarigiz orqa tomoni undan ham tezroq anaqa tortilib ketyaptida tezlanish bilan o'sha qorong'i uh, energiya bo'lmasa ham bu kengayadi mm -hmm. lekin bu kengayishi tezlanish bilan kengayyaptida o'sha mm -hmm. te tezlanish bizani hayratga soldi mm -hmm. mana masalan odamzod mana juda go'lda bu narsani masalan men ham bilmaydim mana masalan man ikki minginchi yilgacha ham bu narsa to'g'risida bittasi aytsa ham man bu bunga ishonmaydim lekin hozirgi kuzatuvlar buni ko'rsatdid endi bizada boshqa ilojimiz yo'q biza kuzatuv ma'lumotlariga ishonamiz va bu kuzatuv ma'lumotlar shuni ko'rsatyaptiki bizada qorong'i energiya hozirgi kunda hukmronlik qilyapti yetmish uch foiz modda koinotda bu qorong'i energiya mana kosmosga chiqqanimizda kislorod yo'q shunchaki hech qanaqa kosmik jismlarga uchramasdan shunchaki mana masalan kosmik jism uchib yuradiku fazoda mana shu hech nimaga uchramaslikni va shu uchib yurgan maydonni qorong'i energiyaga yoki qorong'u moddaga berib qo'ysak bo'ladimi ma? ya'ni mana shu n o energiya bunga qarangda qorong'i modda ham qorong'i energiya ham quyosh sistemasi mashtabida ishlamaydi o'sha uchun ularni effekti quyosh sistema mashtabida absolyut nol a bo'i o'sha uchun buni a quyosh sistema mashtabida siz bularni esdan chiqarasizhuchun bizlarga mana masalan oddiy hayotimizga qorong'i energiya ham qorong'i moddani ham ta'siri absolyut yo'q tushunarli lekin aynan a, biz aynan to'rt foiz ekanligimizni qayerdan tushunganmiz shunga hale... o'sha kuzatuvlardan mana masalan kuzatuv ko'rsatyapti sizda mana masalan anaqa deb tekis bo'lyapti mm -hmm. tekis bo'ldiki mani moddamni anaqasi bor moddam bo'lsa mana nam egri bo'lish kerak edi to'g'rimi o uh huni uchun qo'shimcha ma moddalar sizga kerakki o'sha egrilikni nol qilish uchun bu sizga o'shani bir birisidagi orasidagi anaqa ko'rsatyapti sizda qorong'u energiya borligini uh -huh. uni miqdorini siz yana kuzatuvlardan olasiz mana mana o'sha da yangi yulduzlarni portlashidan man mana u uzoq galaktikalar qayerda joylashgan uni anaqadan qabul qonunidan qanchalik og'iyapti o'sha og'ishidan man bilaman что uzoqlikdagi anaqa o'sha yetmish uch foiz bo'lmasa u o'shanday tezlanish bilan ketmaydi kuzatuvdagi o'lchamlar shuni ko'rsatyapti man demak u agarda oltmish foiz bo'lsa uni tezlanishi boshqacharoq bo'ladi agarda ellik foiz bo'lsa biz manda kuzatuv bor man man kuzatyapman galaktikalarni tezligini va galaktikani ichidagi yulduzlarni tezligini i galaktika mana to'plami bo'lsa galaktikalarni to'plamini orasidagi tezlikni aniqlayman manda uh, har xil kuzatuvlar bor va bunga qo'shimcha yana o'sha uh, manda o'sha uh, yosh koinotni rasmi bor ha bu endi man tushundim uh, mikroto'lqinli uh, rasmi bor u rasmi ham manga qo'shimcha ma'lumot beradi endi manda ma'lumotlar uh, juda ko'p bir birisini taqqoslab bir birisini kesishmasini qilganimda man o'nlab tajriba bor hammasini birgalikda qo'shsam qanday qilib kelsam ham hmm. e buni e, işte, anaqasi o'sha qorong'i energiya qorong'i modda va moddani orasidagi e, ta taqsimot bir xil chiqadi tushundim demak mana mana bunaqa ekana mana qaysidir e, galaktikani tezligini kuzatyapmiz u boshqa galaktikalarga nisbatan qanaqadir tezlikda aylanib yuribdi uni ichidagi sayyoralar yulduzlar yulduzlar tizimlari qanaqadir tezlikda aylanib yuribdi va bir biridan uzoqlashgan yoki yaqinlashgani sari tezligi ham qanaqadir miqdorda o'zgarishi kerak lekin uzoqlashgani sari tezligi kamaymagani uchun demak bu hali oxiri emas bu hali bu yerda kerakli darajada uzoqlashmadi nariyoqda ham nimadir bor m bu bulochka tomsonga o'xshaydida mana hmm. masalan har bitta odam o'zi ixtiro qilgan narsaga mehri baland bo'ladida hmm. tomson elektronni ixtiro qilganda elektronni ixtiro qilgandan keyin u aytgan man atom nimadan iboratini bilaman degan hmm. atom degan elektronlardan iborat degan hmm. odamlar aytgan elektron atom neytral bo'lishi kerakku desa u aytgan u bulochkani ichida de, degan blichkani ichidagi ana bu mayiz bo'ladiku o'shanda elektron ichiga tiqilgan degan uni ichida bulochka bor degan keyin rezerford aytgan qoni tekshirib ko'ray deganda alfa zarrani jo'natganda alfa zarra qaytib kelganda u ko'rsatganki alfa zarra yadroga tegkanda qaytib kelgan aytgan buni markazida yadro bor degan bu modelingni otib or degan buni budegan anaqaga axlat axlatxonaga u otb yuborgan axlatxonaga endi biza uni qaytarib oldik biza aytyapmiz bizani o'sha anaqada galaktikani ichida deyapmiz anaqa bulochka bor deyapmiz o'sha bulochka qanaqadir zarralardan iborat u o'sha yulduzlarni harakatiga anaqa ta'sir qilyapti bu bo'lishi mumkin anaqa boshlang'ich koinotda paydo bo'lgan qora o'ralar ham mini qora o'ralar paydo bo'lganda ulardan iborat bo'lishi ham mumkin lekin uni bizada hozirgacha mini qora o'ra topilmagan oshuning uchun hozirgacha hammasi gipoteza bo'lib yotibdi uh -huh. biz o'sha uh, qora moddani uh, nomzodlari borda nomzodlarni biz aniqlashimiz kerak agarda nomzodlarni aniqlasak uh -huh, uh -huh. Agar u qorong'i modda emas o'sha uh, qanaqadir zararlardan iborat bo'lgan muhit bo'ladi tushunarli hozirgacha bu muhitga aylanmayapti chunki bizani bilimimiz yetishmayapti bilimimiz deganda o'sha fizika bu tajribafan tushunarli astronomiya bu kuzatuvfan kuzatuv biza kuzatuvga ishonamiz tajribaga ishonamiz qolgan anaqalar mana masalan nazariya agarda tajribada yo kuzatuvda tasdiqlanmasa bu fantastik asar hmm, bo'lib qolaveradi hmm, o'sha hmm. uchun bizar u qorong'i modda deganda biza o'sha zarrachani nimaligini bilmaganimiz bilma uchun uni qorong'i modda deb turibmiz hozirgacha lekin man ishonamanki bu jumboq ham odamzodni qo'lidan keladi bu jumboqni ham yechadi bir kuni olbers paradoksi unaqadan iborat agarda koinotimiz cheksiz bo'lsa deydi hamma joyda yulduzni soni ko'p bo'ladi endi man qaysi tomonga qarasam ham yulduzdan kelayotgan nurga ko'zim ketadida shuni hisobiga kechasi ham osmon oydin bo'lishi kerak lekin kechasi chiqsangiz anaqa osmon oydin emas o'sha uchun olbers shu paradoksni qo'ygan aytgan demak bu paradoksni topishimiz uchun bizani koinotimiz chekli bo'lishi kerak yo boshqa bir sabablar bo'lishi kerak degan и hozir biza bilamiz sabablarini buni birinchidan o'sha gratatsion siljish bor spektr boshqa joyga siljib ketadi ikkinchidan bu koinot kengayadi shuni hisobiga sizda o'sha yulduzlarni anaqasi cheksiz emasda o'sha ko'p yulduzlar lekin koinotni kengaygan kengayishini hisobiga sizda bu imkoniyatlar bo'lmaydi mm -hmm, mm -hmm. bu mana masalan aniqlangan narsalar ya'ni qanaqadir qana paradoks bo'lgan va uni nega unaqaligini isbotlab topishgan mm -hmm. biza yana bitta so, bermoqchi bo'lgan savolim biza yaqinda mana texnoplovda torlar nazariyasi haqida video tayyorlayapmiz torlar nazariyasini birinchi bo'lib o'zimiz tushunib harakat qildik va odamlarga ham tushuntirib bermoqchimiz lekin bu shunchaki nazariya va haligi dalillari yo'q lekin endi mavzuga kirishayotganingizda xuddi nimadir tushuntirib berayotgandek bo'ladi ya'ni hozir agarda nimadir noto'g'ri aytsam to'g'irlavuorarsiz boshida tushungandek sizga aytib bergan harakat qilaman mana masalan oldin <coughs> oldinemaz har doim e, zarrachalarni qo'pol e, qilib aytganda qandaydir sharik ko'rinishida tasvirlaymiz animatsiyalarda hammayoda kitoblarda ham e, torlar nazariyasi bo'yicha e, zarrachalar ular mana shunaqa sharik ko'rinishda emas kichkina e, iplar torlar ko'rinishda mm. va mana shu torlar vibratsiyaga ega har bir torlar vibratsiyaga ega va har bir tor qanaqa chastotada vibratsiya chiqarishdan kelib chiqib u qandaydir zarrachani ko'rinishini qabul qiladi masalan bitta chastotada elektron chiqadi boshqacha chastotada proton chiqadi va shu bilan birgalikda bu yerda savol paydo bo'ladiki mana masalan gravitatsiya ham kuchku va mana masalan yorug'lik fotonlar та boshqa kuchsa o'zini zarrachasi bor demak gravitatsiya ham kuch bo'lsa unda ham bir zarracha bo'lishi kerak va u masalan graviton degan zarrachani nazariyasi bor to'g'rimi o'rganayotganimizda shunaqa ma'lumotga duch keldikki agarda masalan graviton bu bor bo'lsa u va u sharik ko'nishida ha u sharik emas bu no, ha, ha qo'pol qilib aytgan qo'pol qilib aytganda u zarra anaqada bu mana masalan zarralar har xil zarra bo'ladida bir xillik zarralar yorug'lik tezligi bilan harakat qilinadi ularni massasi nol bu bu zarralar o'sha uh, anaqani tashuvchida tashuvchi uh -huh. zarralar uh, bu tashuvchi zarra bu uh, foton foton unaqa elektromagnit maydon tashuvchisi gravitatsion graviton gravitatsion maydon tashuvchisi bu la biza tushunadigan zarra emas bularni massasi nol yorug'lik tezligi bilan tarqaladi o'sha uchun uni zarra deb ham aytib bo'lmaydi bu o'sha anaqa Uh, maydon tashuvchisida mm -hmm. uh, uh, torlar nazariyasi bo'yicha agarda masalan shu graviton ham tor ko'rinishda bo'lmasa u masalan uh, uh, gravitatsiya turli xil maydonlarda yig'ilib qolishi mumkin degan ma'lumotni ko'rdik agarda u torlar ko'rinishda bo'lganda edi xuddi masalan juda yam qo'pol misol keltiraman xuddi masalan elektr energiyani uh, kabellar orqali uzatamizku <imitimus> ə, torlar ham xuddi shu kabel orqali kerakli miqdorda balansga ega muvozanatda gravitatsiyani yer atrofida va kerakli boshqa joylarda tarqatadi degan nazariyaga gə duch keldik nega bu nazariyani nega bu shunchaki nazariya nega buni dalillari yo'q va o'zingiz o'zingizni munosabatingiz qanaqa bu torlar nazariyasiga butolarzrysi edi muammo borki bu zarra bu unaqa nazariya paydo bo'lgan bu fizikada muammolar mana masalan hozir o'sha katta fizikani kvant fizikasi bilan bog'lamoqchi bo'lishgan да buni niaqa qilganda mana gravitatsion uh, maydon nazariyasi borda gravitatsion maydon nazariyasi bu umumiy nisbiylik nazariyasi uumiy nisiylik nazariyasi bu klassik nazariya klassik nazariyani bu o'sha muammolari paydo bo'lyapti chunki o'sha markazga borsak u qanday yechim olsak ham o'sha astrofizika yechimni olsak 0 nolda singulyarlik paydo bo'laibdi o'sha 0 ga borganimizda cheksiz egirlik bo'lyapti zichlik cheksiz bo'layotibdi lekin fizika bu raqamlarga ishonadigan fanda mm -hmm. fizikada cheksiz narsa bo'lishi mumkin emas mm -hmm. fizika faqat anaqa uskunada qanaqadir raqamlarni o'lchaydi e, masalan elektromagnit magnit maydon bo'lsa elektr maydonni zichlanganligini yok shunga o'xshagan kattaliklarni yo elektr zaryadni qiymatini mm -hmm. o'lchab mm -hmm. beradi mm -hmm. u elektr zaryadni qiymati ham uni kuchlanganligi ham cheksiz bo'lishi mumkin emas lekin klassik nazariya cheksiz elektro chunki maks nazariyasi ham klasstikda u sizga cheksiz energiya beradi elektronga chunki ikk elektrostatik energiya e kvadrat bo'lingan r rni klassik nazariyasi bo'yicha elektron bu nuqta nuqtada energiyasi elektronni cheksiz bo'lib qolyapti demak buni cheklovlari bor qayergacha qaysidir maoogacha ishlash mumkinligicha u kvant elektrodinamikasi degan nazariya yaratilgan u bu chunbog'larni yechib tashlagan endi astrofizikada ham kosmologik yechim olsangiz ham singulyarlik paydo bo'lyapti astrofizik yechim olsangiz ham singulyarlik paydo bo'lyapti uni yechish kerak singulyarlik paydo bo'lishi nazariyaga yomon xarakteristika beradi chunki bu bu jumboq muammo degani bu muammodan qutulishimiz kerak o'shanga elektrodinamikaga analogiya qilib bu yerda kvant gravitatsiyasi paydo bo'lishi lekin kvant gravitatsiyasi bizada yo'q nimaga deganda chunki bu kvant nazariyasi bu chiziqli gravitatsion maydon nochiziqlir o'sha uchu mana ikkita anaqa massa bo'lsa ham uni yech, umumiy yechimini topishingiz kerak alohida yechimini topsangiz bu yig'indisiga teng emas o'sha uchun bu yerda muammo paydo bo'layotibdi kvant ritatsiyani tuzolmayapmiz shu sabablar uchun endi boshqa yo'llarni ishlash kerak o'sha unaqa uhm tor nazariyasi shu muammolarni yechmoqchi lekin tor nazariyasini bitta muammosi borki sizda bizada diskret sondagi zarrachalar borda aniqlangan endi tor nazariyasi boshqa zarralarni ham mavjudligiga e'tirozi yo'q zarralarni soni kam o'shaning uchun tor nazariyasi uni tushunibtirib berish kerak nimaga biza qanaqadir zararlarni topyapmiz diskret qolganlari yo'q bu birinchi savol bo'lyapti ikkinchidan bu tor nazariyasi nimanidir bashorat qilish kerak bu boshqa anaqalar fanlar boshqa nazariyalar bashorat qilolmagan anaqani mana masalan o'sha eynshteyn nima uchun mashhur bo'lgan chunki u o'sha yorug'lik nurini gravitatsion maydonda og'ishini bashorat qilganda keyin artur edington o'n to'qqizinchi yilda bir ming to'qqiz yuz o'n to'qqizinchi yilda afrikaga ekspeditsiya qilib quyosh tutilishida o'sha og'ishini topgan ertasiga new york timesda birinchi betida maqola chiqargan o'shandan keyin eynshteyn o'sha kundan boshlab eynshteyn mashhur bo'lib ketgan o'sha mm -hmm. naqasini chunki uni bashorati tajribada aniqlangan mm -hmm. agarda o'sha uh, uh, torlar nazariyasi ham bashorat qilib o'sha tajribada aniqlanganda bu hozir uh, favorit nazariya bo'lyapdi mm hozircha -hmm. mm -hmm. bunaqa bu ga uh, qurbi uh, yetmayapti hozircha biza bilmaymiz qanday bu mm nimani -hmm. okay. bashorat qiladi birinchidan ikkinchidan mana o'sha bu torlarni nazariyasi aytyaptiki ishlashi uchun unga yigirma olti o'lchamlik faza kerak bizani fazomiz yigirma olti o'lchamlik bo'lishi kerak deb aytyapbti lekin bizani hozirgacha -hmm. hmm. bo'lgan kuzatuvimiz balkim bizada sezgirlik yetishmayapti tajribani imkoniyatlarimiz yetishmayapti hozircha bizada fazomiz to'rt o'lchamli lekin siz aytasiz man sanga ishonmayman deysiz bizani fazomizc uch o'lchamli deydi siz mana aytasiz mana bu xonaga qarasang deysiz xonaga qaraganda bizada x igrik zet bor x y z bor o'sha uchun uch o'lchamga biz mani to'rtinchi vaqt to'rtinchi vaqtni man bu yerda ko'rmayapman ha ha o'sha uchun siz aytasiz e man birinchidan hmm. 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 man eynshteynga aytganda siz to'rt o'lchamli fazo deyapsiz fazoni o'lchami qanaqa degan santimetr mana masalan x o'qini santimetrda hmm. o'lchayman santimetrda o'lchayman ztninmet a t degan sekundida o'lchanadiku degan hmm. siz nimaga bu uh, uh, santimetr bilan sekundani bir birisiga tenglashtiryapsiz hmm. siz oddiy elementar fizikani siz deganda hmm. De, man degan eynshteyn aytgan man bu muammo manga juda oson degan mana bu tni degan man konstanta c ga ko'paytiraman degan hmm. yorug'lik tezligiga hmm. yorug'likn tezligiga uh, santimetr bo'lingan sekunda sekundaga ko'paytirsak bu ham santimetr bo'ladi mm -hmm. degan de masofa mana x y z bular uh, bula. Uş, mm -hmm. uh, bu, uh, bir xil koordinata ekan aralashtirsa bo'ladi o'sha uchun eynshteyn aytgan yorug'lik tezligi nisbiylik nazariyasida tabiiy kiradi degan chunki bu o'sha koordinatalarni bir birisiga tengma tengligini teng huquqligini ta'minlash uchun man yorug'lik tezligini fundamental doimiy sifatida kiritdim o'sha mm -hmm. uchun bular bir birisiga teng huquqli mani nazariyamda deydi yorug'lik tezligi tabiiy o'zi kirib keldi deydi to'rtinchi o'lcham deb hisoblanadi o'sha uchun to'rtinchi o'lcham o'sha fazoda avtomatik ravishda paydo bo'lgan lekin bu to'rt o'lchamlik bizani koinotimiz har doim bo'lmagan chunki eynshteynda aytga mana katta portlashni aytganida aytgandi siz aytyapsiz o'n uch butun o'ndan sakkiz milliard yil avval o'sha uh, katta portlash bo'lib bizani koinotimiz hmm. paydo bo'ldi bu uh, bu paytgacha uh, uh, nima bo'lgan degan savol berilganda de. borlgandaagan <coughs> ungacha nima bo'lgan deganda eynshteyn aytgan ungacha vaqtni o'zi bo'lmagan o'sha <coughs> uchun vaqt bo'lmagan narsada man nima deyman degan uh, uh, biza mana shu inflyatsion model bo'yicha bizada pen fizik vakuum bo'lgan fizik vakuumni ichida fluktatsiyalar bo'lib qanaqadir zarralar paydo bo'lgan paydo bo'lgan paq qitib yo'qolgan paydo bo'lgan paqitib yo'qolgan keyin qanaqadir bitta zarra inflaton paydo bo'lib bizani koinotimiz paydo bo'lgan endi vaqt birliklarini qayerdan olamiz deganda bizada fizikada uchta fundamental konstanta bor yorug'lik tezligi

kengayish boshlagan kengayib anaqa atsiy inflyatsiya bo'lganda juda tez o'n darajasi o'n o'n darajasi o'n ikki barobarga oshgan o'n darajasi minus qirq uchdan o'n darajasi minus o'ttiz ikki sekundgachaи bu anaqani o'n darajasi minus qirq uch sekundgacha bizada vaqt bilan fazo ajralmagan bo'lgan hozir manda soatim bor soat anaqani <muchana> ko'rsatadi vaqtni ko'rsatadi lineyka masofani ko'rsatadi masofani ko'rsatadi bunda lineyka egri bo'lib ketgan lineyka o'lchamagan waqt, mm -hmm. vaqt vaqtni o'lchamagan vaqt mana anaqa uh, fazo o'n uh, darajasi minus qirq uch sekunddan keyin paydo bo'lgan o'shandan mm -hmm. mm -hmm. keyin boshlab mana uchta e, to'rt o'lchamlik fazo biza savol tug'iladida nima uchun o'n o'lchamlik emas nima uchun besh o'lchamlik emas o'sha nega aynan yigirma olti o'lchamli да u torda yigirma olti bo'lishi kerak bo'lmasa chiqmaydi sizda sizdanq u qanaqa qilib nega aynan yigirma olti chunki mana bizada fazo uch o'lchamlik bo'lsa klassik nazariyada bizada anaqa yetarli bo'lmaydida unaqa egrilik vaqtga bog'liq bo'lmaydi yo bir unaqa tenglama bizani koinotimiz paydo bo'lmaydi paydo bo'lishi uchun minimum to'rtta o'lcham bo'lishi <coughs> <11 rolacağım>. kerak o'sha <coughs> unaqani o'sha torlar nazariyasida o'sha zarralar paydo bo'lishi uchun sizda minimum yigirma oltita o'lcham bo'lishi kerak edi yo o'n bir o'lcham har xil nazariyasi har xil bir xillarda o'n bir o'lcham endi unaqasiga qarab и uh, ularda boshqa cheklovlar bor o'sha cheklovlardan kelgan holda siz o'sha uh, fazoni o'lchamlarini ko'rsatasiz uni uh, qanaqadir tajribalarda mana bizada o'sha brend bold deydi o'sha tajribalar orqali u o'lchamni uh, ko'rish mumkin uni bashorat qilishingiz mumkin lekin hozirgacha uh, beshinchi oltinchi o'lcham o'lchangan e, tajribalar mavjud emas baribir ular aynan mana shu torlar nazariyasini ustida ishlagan odamlar qanaqa qilib aynan yigirma oltita mana beshinchini ham bilmaymiz oltinchini ham yettinchini ham tasavvur ham qilaolmaymizda qanaqa qilib yigirma olti soniga kelib qolgan ular yo'q u nazariyasini o'zini ichidan cheklov chiqadida man aytyapman biza eynshteyn nazariyasidan uch o'lchamlik fazo bo'lishi mumkin emas to'rt o'lchamlik bo'lsa paydo bo'ladi ha a ularda ham o'sha bir xillik nazariyasida o'n bir o'lcham bo'lishi kerak bir xillik uni ham modifikatsiyasi ko'pku torlar nazariyasini anaqasi versiyalari ko'pda bitta versiyasida o'n bir o'lcham bo'lishi kerak bir xillik versiyasida yigirma olti o'lcham bo'lishi kerak o'sha versiyasiga qarab uni anaqasi bu hozircha man o'ylayman torlar nazariyasi matematikani rivojlantirayotgan fan o'sha buni metodlari yo anaqalarini asosiy anaqasi matematik metodlar rivojlanyapti buni foydasi shunda hozir fizikaga hozir tajribaviy fanda fizika siz agarda tajribada tasdiqlanmasa unga qiziqish baribir yuqori bo'lishi qiyin demak matematiklar torlar nazariyasini ustida ishlayotganida yo'q bu matematiklar emas fiziklar ishlayapti a man haligacha tushunaolmayotgan narsam mana masalan olim qandaydir nazariyani mana nazariyaga kelib qoldi shu payt beshinchi oltinchi yettinchi o'lcham o'zi tabiati qanaqa nimani tashkil qilish kerakligini bilmagan holda qanaqa qilib yigirma oltita o'lcham kerak ekanligini yoki o'n bittamio'n o'ntami aynan qanaqadir miqdordagi o'lcham kerak ekanligini qanday qilib aniqlay olishgan shu nazariyada unaqadan fizika sizda mana masalan koinotizda dinamika bo'lmaydi yo massa paydo bo'lmaydi yo boshqa bir kattalik paydo bo'lmaydi o'shalarni paydo qilish uchun siz yana o'lcham qo'shaverasiz si mana masalan bizani standart modellarida elementar zarrada muammo bor edi qayerdan qilib massa paydo bo'lgan unda ichida ichki elementar fizika zarralar fizikasida elementar zarrani massasi yo'q <im> keyin o'sha bazon hiksni uh, bular uh, elementar zararlar fizikasida bashorat qilindi bazon xixs topildi hamma narsaga <im> <im> massa beradigan bo'ldi massa beradigan bo'ldi <im> o'sha uchun mana uh, ayti uh, mana elementar zararlarni standart modeli bashorat qilyapti <im> mana o'sha uh, W bazonni anaqa uh, uh, abdusalom bilan оша Глешо и э Вайнберг бұлар башарат қылды, Вайнберг пен Абдуссалам W базон анықланды. Оша қысқанақадар энергиядағы қынақадар зәрраны, олар башарат қылды де, у анықланды, у Абдуссалам менм Вайнберг бұлар ham nobel mukofoti oldi karlos karlo rubia degan eksperimentator serinda u anaqasi o'sha zarrani aniqladi u ham nobel mukofoti oldi o'sha uchun bu bu yerda hiksda uh, ham shunday bo'ldi o'sha piter hiks ham nobel mukofoti oldi bu bu zarralar aniqlangani uchun ham tajriba qilgan olimlar nobel <mobili> mukofoti oldi ham bashorat qilganlar mm -hmm. oldi mm -hmm. aytgancha man o'ylaymanki bu juda ham katta baxt bo'lsa kerak tirik holatingizda siz bashorat qilgan narsangiz haqiqat bo'lib chiqishi ya'ni hiks trik bo'lganku hik, bazo, hiks bazonni topishgan paytda hamma ham, ham bunaqaga uchramasa kerak qaysidir videoda ko'rganman shu hiks bazonni rasman shu e'lon qilmoqchi bo'lishganda hiksni o'zi shu kishini o'zi chetda o'tirib ko'zdan yosh chiqib o'tirgan ekan bu ham shunday lekin hozirgi kunda anaqa aniq siz anaqa bersangiz ma'lumot bersangiz imkoniyatlar juda yuqori u avvalgi emas hozir jidda mana masalan o'sha gretatsion to'lqin aniqlanganda buni sezgirligi qanday bo'lyapti to'rt kilometr masofada ikkita e, ko'zgu ko'zguni orasidagi masofa to'rt kilometr gratatsion to'lqin tushganda bu ko'zguni bir fermi masofaga tebrantiryapti <gretion>, bir fermi tebrantir bu o'n darajasi minus o'n uch santimetr atom yadrosini o'lchamiga tebrantiryapti bizani uskunalarimiz shunaqa sezgirki shu naqani shunaqa e, tebranishni aniqlayapdid hmm, uh -huh. tasavvur qiling bu o'sha kvant e, e, naqa anaqai borku shovqini naqa xuddiki kvant darajasi shamol sezish mumkin bo'lgandek narsa o'shandayda bu juda yuqori naqada sezgirlikka odamzod yetib keldi o'sha uchun bashorat bo'lsa aniqlash imkoni hozir juda yuqori bir tomondan odamzodda hozir mablag' ham ko'p mana o'sha jeyms web teleskop kosmik teleskopini o'zini tayyorlashiga o'n milliard dollar narsa ajratib berdi ajratib sarflatdi shunga o'n milliard dollar bu juda juda katta pul odamzodni imkoniyatlari hozir yuqori kechagina video qilguvdim oldin agarda qandaydir kashfiyotlar paydo bo'lishiga yoki yangiliklar paydo bo'lishiga yillar ketgan bo'lsa hozir oylar ketyapti kunlar soat yoki kunlar soatlar ketyapti juda tez bo'lyotibdi o'sha uchun nima uchun chunki odamzodniga o'sha texnik progresi natijasida uch foiz aholi hozir mana masalan rivojlangan davlatlarda uch foiz aholi qishloq xo'jaligida faoliyat ko'rsatadi va qolgan to'qson yetti foiz aholini boqadi mm -hmm. natijada bizada odamzodda o'sha qishloq xo'jalikka bog'liq bo'lmagan odamlar soni juda ko'payib ketdi ha va ular ilm bilan shug'ullanishi mumkin ilm bilan yo boshqa narsa bilan hozir mana masalan ilm bilan shug'ullangan shug'ullangan deydi shug'ullangandedi endi mana masalan unaqani man yaqinda harbinga bordim bu o'sha xitoyda xitoyda mehmonxonada servis qilib yotganlar asosan robotlar o'sha xonaga bir nimani olib borishni anaqani ko'p o'sha Uh, yugurdagi ishlarni mm -hmm, robotlar bajaryapti mm -hmm. um, bu, bu degani o'sha yerda ishlagan anaqalar uh, ham ish joyi bo'shatdi ular boshqa joyda ishlashga ha o'shai uchun odamzodda hozir imkoniyatlar paydo bo'ldi bu nimani ko'rsatyapti mana mm -hmm. anaqani biza noliymizda bunday bo'ldi inflyatsiya bo'ldi maosh oshmadi narsalar qimmatlashdi deymiz lekin bitta narsani aytish kerak turmush tarzi yildan yilga e, oshib boryapti bizani yashashimiz yildan yilga yaxshilanib boryapti buni man o'zim ham sezib yotibman boshqalar ham sezadi bizani yashashimiz ancha yaxshi chunki progress bo'lyaptida <coughs> <coughs> progress nimani hisobiga ilmni hisobiga ilm aqlli anaqa qishloq xo'jaligi aqlli sanoatga ke yetib kelyapmiz bu bizaga imkoniyatlarni juda yuqori beradi yaxshi yashashga ha yaxshi yashashimizga baxtli bo'lishimizga imkoniyatlar oshib bormoqda nega noliymiz chunki biza holatni progressni mikro darajada ko'ryapmiz lekin ko'pincha makro tasvirni ko'rishga qiynalamiz ya'ni a, makro tasvirda bo'layotgan progressni ko'rishga qiynalamiz va shu siklni ko'rolmaymiz faqatgina shu siklni ichida joylashgan mikro muammolarga berilib ketamiz ko'pincha o'shanga shunaqa bo'ladi aytgancha robotlar dedinizku ko'rgan bo'lsangiz o'tgan hafta ilon mask o'zini tesla robotlarini taqdim qildi ular uh, ya robot kinosini ko'rganmisiz will smit bilan xuddi shu ya robotga o'xshab will smiti min uh, ilon <laughs> maskni aytishi bo'yicha istalgan ishingizni uyda qilib berar ekan shu ko'rinishi odamniki qo'li oyog'i hamma narsasi bor boshi bor ilon e, mask taqdimot qilganda uni shu vecherinkasida haligi yig'ilishida odamlarga bardi narsalar quyib e, ular bilan birga o'ynab suhbat qurib e, robotlar yurgan ya'ni yaqinda u ularni e, massoviy uh, nima <sharpy> ishlab chiqarishga qo'ymoqchi va odamlar yaqin kelajakda shunchaki shu uh, uy hayvoni sifatida bitta robotni olib qo'yib barcha ishlarni unga berib qo'yish mumkin bo'ladi uyizda istalgan ishingizni qilib yuradi ana shu robot o'tgan hafta bo'ldi bu robotsiz ham hozir ko'p ishlarni uyda <sharpy> anaqa kir yuvish mashina ha ha juda ko'p undan ham ishlarni anaqa o'zi a... anaqa ularni boshqarish kerakda bu robot ularni boshqarib yuradi да o'zi boshqaruvchisini hamz va umuman ish boshingiz qotmaydi shuning uchun man aytaman bizada imkoniyatlar oshib boryapti imkoniyatlar bir tomondan o'sha sun'iy intellekt bizani kuchukchamiz bor bu mexanik ishlarni uyda qilishga yana kuchugimiz bor to'g'rimi robot bor o'sha uchun bizani unaqa yordam beradigan uskunalar juda oshib yotibdi turmush tarzi juda oshib ketyapti lekin bu minus tomoni nimada bo'lyapti tabiat energiyani saqlanishini xohlaydi masalan biza fizikani biza energiyani juda ham ko'p sarflayapmiz yo'q sarf odam mana masalan yalqovda mana masalan hozir qarasangiz nima uchunu fla kam bo'lib ketyapti odamlar yurishni xohlamayaptida nima uchun chunki mashinanaa imkoni borganda komfortga o'rganyapti ha buni salbiy tomoni nimada bo'ladi o'sha bizni odamzod yuz ming yillab million yillab yurganda yurgan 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 paqqa siz sizni anaqangizdan avlodingizdan boshlab o'tirib oldi mashinada mutatsiyalar natijasida keyingi avlodlar да bu nima beryapti bu yurmadizki e e bu sizni sog'ligiga zarar beryapti mana shu muammo anaqada bor bor unaqa muammo bu rivojlangan davlatlarda kamroq rivojlanayotgan davlatlarda ko'proq nima uchun buni deyman chunki rivojlangan davlatda man aytamanda siz o'zini anglamagan xalq orasida desa yaxshiroq bo'ladi shekilli chunki masalan yevropa davlatlarida odamlar sog'lig'iga juda yam qarab yurishadi amerikada qarashmaydi shunaqa bo'lskerak yo'q u qarashmagani ham qayerdan unda ham anaqada masalan amerika megapolisga o'xshaydida hmm. bizada mana megapolis shaharlar bor mana toshkent shahrini olsangiz bu megapolisda hmm. megapolisga hamma joydan keladi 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 и anaqa amerikani ham olsangiz hmm. bu mamlakat darajasida megapolisd hmm. u yerga hamma joydan butun dunyodan odamlar boradi o'sha uchun amerikalik deganingizda bu juda rang barang xalqlar turadida oshaning mm -hmm. uchun u yerda hammasini urf odati har xil siz uh, umumiy bularga uh, tizim qilishingiz juda qiyin shuning mm -hmm. uchun amerikalik deganda uni har xil tipdagi har xil khil... etnik kelib chiqishiga anaqa odamlar bo'ladi a o'zbekistonda aksariyati mahalliy aholida ha mahalliy aholini biza qandayligini bilamiz o'shandan kelib chiqamiz bu bu yerda nima bo'lyapti bir tomondan ovqat miqdori ko'payyotibdi iste'molchilik ishlab chiqarish qishloq xo'jaligini ishlab chiqarish ko'payyatibdida ovqat ko'p mana masalan hozir yo'lda samarqandga boraman desangiz uni qovunni anaqasi yo'qda cheksizda qovun tarvuz anaqa oldin buncha yet, yetishtirilmagan bo'lsa kerak ha ha hozir yetishtirish anaqada qishloq xo'jalik mahsulotini yetishtirishda boshqa boshqa etapdada ta biza eh, taklif ko'payib ketgan aytgancha mana to'qson uh, yetti foiz ilm bilan shug'ullanganda edi deb de, de, mm -hmm. hazillashdikku um, shu rostdan ham ilm fan bilan shug'ullanadigan uh, foiz haqida gaplashadigan bo'lsak mana yaqinda uh, nurbek aka ketayotganlarida gap chiqib qoldiku nobel mukofotini olganlar haqida gaplashmoqchi edim uh, ya'ni uh, fizika sohasida nobel mukofotini olishgan odamlar uh, qilgan ishi nega nobel mukofotiga loyiq shuni bitta <imitra> izohlab bersangiz yaxshi hozir bu to'g'risida <imitra> mana nobel mukofoti to'g'risida ko'p savollar bo'ladi ko'p savollar bo'lganda mana masalan adabiyotnikini olsangiz u yerda конечно albatta siyosat aralashgan bo'ladi bu tabiiy fanlarda fizika matematika aniq tiniq bu yerda aniq tiniq narsa bu aksariyati qilingan yutuqlaringiz uchun olamshumul yutuqlar uchun beriladi va bu yil nobel mukofoti fizikadan o'sha anaqa adashmasam tarmoqlar uchun berildida o'sha hopfield va hinton hopfield va hinton neural tarmoqlarni yaratgani uchun berdi nima uchun degan savol mm -hmm. nima uchun deganda ma, e, e, man aytamanda buunaqa fizika evolyutsiyaga uchragan mana eynshteynni bitta kitobini man juda yaxshi ko'rib o'qiydim evolyutsiya fizikani evolyutsiyasida mm -hmm. o'sha e, fizikani evolyutsiyasi bo'lganda mana nyutoni kitobi e, o'sha natur e, filosofiyaga boshlanishlar matematik boshlanishlar deganda asosiy qilgan anaqasi lebnis bilan birga deylik lebnis o'sha integral va differensial hisoblashga o'tganda integral va differensial hisoblashga o'tgandan keyin har qanday fizik jarayonlar ikkinchi tartibli differensial tenglamada ifodalanishini bilib o'shani yechimini hozir bizla o'sha bilan hozirgacha ishlao'shai qo'llab yotibmiz endi mana bu hozirga kelganda bu buni oddiy yechimlari yechilib bo'ldi murakkab jarayonlarga yechish imkoni yo'q instrumentlar kamlik qilyapti a o'sha super kompyuterni yechganinizda ham qanaqadir anaqasini yechasiz и bu sizga ko'p muammolar yaratyapti endi siz bu nobel mukofoti olganlar aytyapti да no anaqa uh, anaqa artificial neyro tarmoq sun'iy intellekt sun'iy intellekt orqali bu fizik jarayonlarni anaqa ifoda qilaylik и mm -hmm. bu ishlab ketdi mm -hmm. o'sha bular murakkab uh, anaqani jarayonlarga ishlatganda ishlayapti mm -hmm. bu degani o'sha mana masalan oldin bizada kiril harfida yozgan bo'lsak biz hozir latinga o'tdikda latin alifbosida yozyapmiz bu o'sha matematik matematika bu fizikani tili o'sha tilni oldin biza bitta tilda gaplashgan bo'lsak hozir yangi tilni bular ixtiro qildi yangi alifbo yangi alifboni ixtiro qildi bu nafaqat fizikaga biologiyaga boshqa fanlarga ham kerak bo'ladi lekin fizika ko'proq o'sha differensial tenglama mana masalan matematika nima uchun fizika matematika fanlari deyiladi chunki har qanday fizika jarayon matematika formulalar orqali ifodalanadi o'sha uchun bu ikkisi bir biribilan chambarchas bo'lgani uchun bu anaqa bu tarmoqlar uchun fizikadandgi <laughs> mukofot berilishi kerak mm chunki -hmm, <hmm. bular fizmat fan fanga tegishli aytganingizdek hali aytganingizdek qanaqa qilib asar yozish mumkin agarda alifbob bo'lmasa to'g'rimi o'shanday bu hozirgi zamonni talabi va bu hozir matematik olishi bu birinchi marta emas uch yilmi avval rojer penrous u ham matematik o'sha qora o'ralarni mavjudligi to'g'risida teoremani isbotlagani uchun nobel mukofoti lauratiga sazovor bo'lgan fiziklar matematiklarga nobel mukofoti berishi bu birinchi marta emas oldin o'sha analitik matematikga bergan bo'lsa hozir o'sha artificial intelligense <coughs> shug'ullanayotgan <etken, coughs> tarmoqlar bilan shug'ullanayotgan matematikka berdi bu bularni amaliy matematik desak uni o'sha uh, uh, to, toza matematikka <coughs> bergan hozir <bu>, amaliy matematikka <coughs> <coughs> berdi <Do coughs> demak bu anaqa fiziklar keyin mana grafenlarni kiritganida u ham matematikaga yaqin bu fizikada bu birinchi marta emas man o'ylayman rivojlangan sari mana shu artificial intelligence yo raqamli tajriba bilan shug'ullanayotgan olimlar yana nobel mukofoti olsa man hayron bo'lmayman mm o'shain -hmm. uchun bu narsa man o'ylayman juda o'rinlik bu, bu, bu uh, fizikani imkoniyatini oshirgan olimlarga uh, uh, nobel mukofoti berilishi tabiiy uh, darrov so'rayman mana uh, yangi alifbo fizika masalalarini yechish uchun yangi alifbo kiritildiku juda yam sodda qilib tushuntirsak detallarga berilmasdan sizni fikringiz bo'yicha qanaqa yangi fizik masalalarini mana shu yangi alifbo yordamida yecha olamiz qanaqa muammolarni yecha olamiz yo'q juda murakkab muammolarni oddiy muammolarni biz differensial tenglamalar orqali yechamiz ularda muammomiz yo'q shu qanaqa murakkab uh, murakkab muammo qayerda bo'ladi mana masalan bizada gratatsion kollaps deymiz to'g'rimi de bu o'sha modda katastrofa paytda mana bizada chiziqli jarayonlar bo'lsa ularda siz aniq natijani bilasiz uni bemalol ayt olamiz bemalol nochiziqli jarayon stakan tashib yuborsam yerga tushib ketishini bemalol bashorat qilolamiz д uni qila olasiz endi nochiziqli jarayon bo'lsa o'sha bu katastrofik jarayon katastrofik jarayon mana o'sha gravitatsion kollaps ketyapti gravitatsiya hukmronlik qilyapti unga hech kim to'xtata olmayapti a unda uh, moddalar aylanyapti bizar bu masalani hb bizar hisoblayolmaymiz bizar aytamiz modda deymiz chang uh, deymiz orasida anaqa bir birisini ta'sir qilmaydi deymiz lekin u chang emasku keyin biz aytamiz mm -hmm. bu sferik simmetrik deymiz u mm -hmm, mm -hmm. sferik simmetrik emasku biz mm -hmm. masalani juda ideal holatda yechamiz differensial tenglamasini tenglamasinilarni murakkabroq holatda yechib bo'lmaydi ana shunday holatlarda sizda juda yuqori darajadagi nochiziqli yo yuqori darajadagi dinamik jarayonlar bo'lsa ularni mana masalan turbulentlik bor anaqada mexanikada mexanikada yo astrofizikada qanaqa nochiziqli dinamik jarayonlar bo'lsa o'sha yerda qo'llasa o'rinli juda yam bitta kulgili misol keldi boshimga ifodalab berish uchun oddiy til tushuntirib berish uchun juda ham kulguli mana masalan boksni ko'rsak kimdir ikkita raqobatchi ikkita sportsmen tushyapti e, kim qanaqa urganini juda ham aniq tiniq ko'ra olamiz va masalan kim qanaqa urishini urgandan keyin nima bo'lishini bashorat qila olamiz agarda qirqta e, kishi birdaniga urushib ketsa bitta hmm? haligi to'plamga yig'ilib olib urushib ketsa hech nimani masalan izohlab turuvchi kommentatorlar bo'ladiku hech qaysi kommentator hech nimani izohlab bera olmaydi chunki ko'z oldida judayam ko'p narsa sodir bo'lishni boshlaydi uh, um, chunki xas uh, o'sha uh, chunki tabiatda ham haus yo fraktal hodisalar juda ko'p o'sha ana shunaqa xaos paydo bo'lsa albatta unaqa zo' zo'r endi qancha gaplashdik eyari ikki soat ikki soat ikki soat gaplashisimiz bbmurod aka o'tib bilinmasdan o'tib ketdi oxirgi sizga bu safar bermoqchi bo'lgan savolim va bu podkastni oxirgisi emas sizdan shunchaki mana siz katta tajribaga egasiz mana shu sohadasiz sizni hayratda qoldiradigan uchta fakt keltirib bersangiz judayam sodda sodda qilib haligi detallarga ge berilaa astrofizikadak ya? ha, ha. astrofizikada hayratga keltiradigan faktlar mana man, masalan bittasi qoravurani mavjudligi <coughs> masalan bu, bu juda hayratlanarli chunki <coughs> qanday qilib shunday o'ttiz quyosh massasiga teng bo'lgan anaqa kosmik jism nuqtaga aylanishi mumkin bu bu <shus siege> ma, ma, mani tushunishimni man tushunmayman buni siz tushunmaangizizham lekin man tasavvur ham qilib bo'lmaydi to'g'rimi qanday qilib mana masalan sizga mana buni aytsam chemodanga sol deyman to'g'rimi chemodanga yigirma kiloni yuz kilolik narsani berib sol deyman yigirma kiloke chemodanga sig'dirolmaysizku ha tabiat o'sha buni uddaladi uddalayapti qanaqadir nuqtaga naq qiladi bu mani uh, hay hayratga soldi bu, bu, bu buni adolatli <laughs> <laughs> ikkinchisi ikkinchisi odamzod kosmosni anaqa zabt etdi chunki hech qanday mavjudot kosmosga chiqmagan hmm. buni bu anaqa Uh, ulkan ulkan anaqa bu, bundan man masalan nima hayratlantiradi qaysi kashfiyot seni hayratlantirgan desa men aytaman o'sha oktyabr bir ming to'qqiz yuz ellik yettinchi yilda sun'iy uh, yo'ldosh uh, kosmosga chiqqani hozirgi hayotimizni ham hammasini og'dar to'ntar qilgan hozir man siz bilan gaplashiyotiganima ham o'sha hodisa sababchi man aytaman bu bundan buyukroq bundan muhimroq odamzotda kashfiyot odamzod uchun yo'q odamzodda bu kashfiyot anaqa baholab bo'lmas baholab bo'lmas ha uchinchisi uchinchisi man aytaman mana shu koinotdani o'zini paydo bo'lishi mani mana shuncha fizik jarayonlar borku mana shu inflatondan paydo bo'ldi deydi o'sha koinotni o'zini paydo bo'lishi mo'jiza chunki muvozanati bo'lsa bo'lsak bu man o'ylayman tabiat qancha marta uringan paydo qilgan lekin bu paydo bo'lgani man uchun mo'jiza chunki bu, bu, bu bundayda o'sha uh, fundamental doimiylar borda ularni ozgina o'zgartirsangiz ham paydo bo'lmaydi o'sha <coughs> fluktuatsiya o'n darajasi minus <coughs> <bishdan> ozgina <coughs> <tırsizan> paydo bo'lmaydi <coughs> <coughs> man o'sha uchun tushunmayapman yo tabiat o'zi shunaqa aqlli bir martadanq bo'lgan yo uh, trillion marta pap, na, <coughs> <coughs> tajriba <coughs> tajriba qilib keyin paydo bo'lgan buni ham biza bilmaymiz o'shai uchun man aytaman mana shu uh, uh, hayratga soladigan narsalar bu bu uchta anaqasini aytdimda lekin bundan boshqa ham e, naqalar hayratga solinadigan o'nlab yuzlab narsalar bor man unaqa e, tabiatni mana masalan yuqori energiyalik zarralar borda o'shani zarrani otini o oh my god degan <laughs> o rabbim degan de uni energiyasini ko'rgan bunaqa energiyali zarra qayerdan paydo bo'ldi deb odamzod tasavvur ham olmaydi <laughs> o'shunn uchun bu hozir uh, hu uh, astronomiya kosmologiya jumboqqa to'la jumboqlar juda ko'p и e, uh, bizada yosh avlod uh, iqtidorli yetishib kelyapti man o'ylayman agarda mana shu dolzarblar maqolalar dolzarb muammolardan bittasini bizani o'zbek yosh olimlarimiz yechsa ham man hayron bo'lmayman так что man aytaman inson har qanday natijaga qo'lidan keladi va o'zbek yosh olimlar mana shunaqa natijalarga erishishiga man ishonaman man ham ishonaman va man qo'shimcha sifatida qo'shgan uh, bo'lardimki biz mana shu uh, koinot mana shu muvozanatga kelgan paytida uni ichida yashab undan tashqari aynan biz mana shu narsalar haqida fikrlay oladigan vaqtda yashayotganimiz uh, juda yam quvonchli zavqli uh, hayratda qoldiradi chunki yeah, uh -huh. shunaqa omadimiz kelib qolibdiki yerni nima deydi izlanib yuradigan de, paytda emas koinotni izlanib yuradigan paytida tug'ilganmiz va hattoki kvant dunyosini izlab yurgan paytimizda tug'ilganmiz va bu narsalar haqida fikrlay olamiz mana hayotimiz mobaynida qanday o'zgardi hayot qanday o'zgardi fan biza ko'zimizda buni kuzatib boryapmiz bunaqa dinamik o'zgarishni e biza mana masalan ikki uh, bir yil oldin ham siz uh, elektromobilni tasavvur qilmaydingiz ha ha hozir uh, uh, elektromobil uh, avtobus hamham oddiy hol bo'lib qoldidu uh, oddiy hol bir oddi yiln ichida u dinamikani qarang qanday to'g'rimi bunaqa dinamika unaqa tarixda bo'lmagan tarixda bo'lmagan o'shan uchun aytyopiman bizani hayotimiz yaxshilanib boryapti и mana shunday zamonda o'zbekiston mustaqil bo'lgani bu ham o'zini ne'matlarini beradi man o'ylayman hamma narsa bir biribilan bog'liq o'shaig uchun ha. buni uh, hayot ko'rsatayotibdi Ma man o'ylayman uh, uh, bitta davlatlarni rivojlanishi shuni ko'rsatyaptiki uh, davlatlar erkin bo'lmasa rivojlanish bo'lmaydi hmm. shuning uchun tabiat qanday uh, nima qilsa ham rivojlanishga uh, sharoit yaratadi shunaqa o'sha rivojlanishga sharoit yaratgandan baribir unaqa xato qilib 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 o'sha to'g'ri yo'nalishga ke, keldi tabi, tabiat aytayotibdiki erkin uh, mustaqil davlatlar bo'lsa uh, yerdagi uh, rivojlanish yaxshiroq bo'ladi deydi o'sha hamma narsa bir birisi bilan bog'liq bo'laibdi o'sha tabiatni qonunlaridan biza qochib qutulolmaymizqa tabiat nima degan bo'lsa o'shanga boysunamiz shunaqa bobo bobomurod aka kattakon rahmat kelganingiz uchun juda yam qiziqarli bo'ldi mazza qili ikki soat qanaqa o'tib ketganini sezmay qoldim o'shanga yana bir marta podkastimizga kelganingiz uchun kattakon rahmat keyingi safar yana chaqiramiz yana keyingi safarchi kamroq qanaqadir aniq sonlarga berilib asosan fantaziyaga berilmoqchiman fantaziyaga berilgan suhbat qurmoqchiman siz bilan o'shanga vaqt ajrat ajrata olib kelasiz degan umiddaman bitta narsani biza bilishimiz kerak fizika raqamlarga ishonadi ha yo albatta albatta shu uchun raqam agarda u raqamni qanday olib kelasiz bizaga farqi yo'q siz differensial tenglama orqali olib kelasizmi yo anavi tarmoqlar orqali olib kelasizmi manga to'g'ri javob bersangiz bo'ldi o'sha bu nobel mukofoti olgan ikkita olim to'g'ri javobni keltirgan demak ularni tizimi ularni alifbasi ishlayotibdi o'sha uchun nobel mukofotiga sazovor bo'lgan rahmat rahmat qobonmurod aka mayli sizlarga rahmat и mana shu tinglovchilarga undan ham ko'p rahmat chunki hammaga ham bu zavqli emasdir nimadir tushunadi nimadir tushunmaydi zerikadi kimnidir zeriktirib qo'ygan bo'lsak ham uzr so'raymiz yo' agarda odamlarga to'g'ri yetkazib bu aslida haqiqat shundaki bu hamma narsa juda judayam zavqli odamlarga shunchaki bu qanaqa darajada zavqli ekanligini tushuntirib berish kerak va ko'rsatib berish kerak xolos va shu narsman aniq aytaman fizika va astronomiya bu juda zavqli fanlar man ham aniq ayta olaman так что buni rahmat mayli salomat bo'ling rahmat